Assalomu alaykum hammaga. Men ismim Bekzod Ikramov, BDP Akademiya rahbari bo'laman. Bugungi meetupimizni boshlaymiz, xudo xolasa. Bugungi mehmonlarimiz, yulduzli mehmonimiz Ibrohim aka Ermatov. 3 megavat, to'g'ri aytdimmi? 3 megavat. 3 megavat aka, o'zbekchasiga. 3 megavat kompaniyasida Nemis va Kanada kompaniyasida senior arxitektor lavozimida ishlaydi, developer va hamma tanigan Jahongir aka Rahmonov Anaconda'da ve Amazon'da software developer. Xudo xolasa. Bo'ldi, meetup boshlaymiz xudo xolasa. Assalomu alaykum. Ibrohim aka, Jahongir aka. Hammaga assalomu alaykum. Avvalambor taklif qilganingiz uchun katta rahmat. Kelganingizga rahmat. Demak, meni ismim Ibrohim Ermatov familiyam. Hozirda shu Germaniyadagi filial 3 megavat, Kanadadagi o'zi katta asos kompaniyamiz Power Factors degan kompaniya. Shu kompaniyada backend dasturchi va arxitektor sifatida ishlayman. Tajribam haqida gapiradigan bo'lsam, shu 2005-yilda o'qishni bitirganman Milliy universitetni. Unda informatsion texnologiyalar fakulteti bo'lardi. Bitirgandan keyin Moliya vazirligida ishladim 5 yil. Moliya vazirligida unda endi mundaqa veb juda rivojlangan payt emas edi. Biz Delphi'da interface bazalar bilan anaqa yozardik, desktop applicationlar yaratardik. Xo'p, etta 5 yil ishlaganimdan keyin veb ancha ommalashib, hamma webga fokus qilish boshlagan paytlar, veb rasa o'sha 2005-lardan keyin hype'ga aylanib, kuchayib nima bo'lgan paytlarda Moliya vazirligidan chiqib ketib, keyin azgina o'zim firma ham yuritib ko'rdim. Firmalar yuritib ko'rdim, lekin firmalarda uncha success bo'lmadi, qiyin bo'ldi. Chunki tashkilotlar bilan ishlash bo'yicha, anaqa ko'cha bilan ishlash bo'yicha, keyin moliyaviy bilimlarim yetarli bo'lmaganligi uchun firmada kutgan anaqalarga erisha olmadimda, keyin firmadan chiqib ketdimda, firmani yopib, Nimax'ga ishga kirdim. Nimax'ga o'sha veb dasturchi va full stack developer bo'lib ishga kirdim birinchi. Demak, ta PHP, MySQL bazalar bilan ishlab, endi birinchi MaxTree degan loyihada ishladim, undan keyin Workly degan loyihada ishladim. Xo'p, endi webga bo'lgan webda ishlab ko'rdimda, webda unchalik yaxshi natijalarga erisha olmay, natijalar normalni bo'ldi, lekin hali PHP bilan azgina qiynaldim. Keyin qandaydir yetarlicha anaqa ola olmadim veb developer sifatida ishlab. Keyin aytdan keyin endi bir davlat tashkilotiga ham ishga ketaman deb turgan paytimda, keyin SuperDispatch'dan taklif bo'lib qoldi, bizda ishlagan Python bo'yicha ish bo'ldi. Keyin aytga kirdimda Pythonni boshladim. Pythonda azgina ishlab turib, Pythonda Django frameworkda o'sha asos proyekt shunday edi, azgina ishlab turib shunaqa qiziqib ketib qoldim. O'sha yerda juda ko'p narsa o'rgandim. Demak, SuperDispatch'da birinchi o'sha full stack developer boshladim, undan keyin to'liq backendga o'tib ketdik, arxitekturalarni o'rgandik, ancha narsa qildik, mana Jahongir bilan yerda birga ishlaganmiz. Undan keyin SuperDispatch'da ham adashmasam 4 yil oshiq ishladim, 4 yil oshiq ishladimda. Undan keyin O'zbekistondan ketmoqchi bo'ldim, demotivate qiladigan narsalar bor edi. Azgina bir chetga chiqib yashab kelishim kerak deb niyat qilib, keyin chet el firmalariga topshirib, LinkedIn'dan anaqalarga applylar qildim, lekin ulardan ana bo'lmadi-da, boshqa HR LinkedIn'da yoqib qo'yganimni ko'rgan shaklda to'g'ri chiqdi-da, keyin o'sha hozirgi ishlagan kompaniyamdan offer berdi. Keyin shu Germaniyadagi o'sha 3 megavat degan kompaniyaga ishga kirdim. Backend dasturchi sifatida hozirda o'sha endi u startup ham bo'lmaydi, 10 yil oshiq qurilgan loyiha edi. Lekin nimasi yaxshi bo'lganligi uchun o'zini 100% qoplab, daromadli kompaniya bo'lganligi uchun Kanadada bitta kompaniya sotib oldi-da, 1 yildan oshdim bu ham. Hozirda o'sha Power Factors degan katta kompaniya. Adashmasam 600 dan ortiq programmistlar bor. Hozirgi vazifamiz shu quyosh energiyasidan elektr energiya olib sotadigan kompaniyalarni ishini avtomatlashtirish. Qisqasi shu endi. Rahmat, Ibrohim aka. Mani o'zi sizni LinkedIn'ingizni ochganimdan beri qiziqtirayotgan savol. Biz hammamiz bu yerda
junior, middle, seniorni bilamiz. Arxitektor so'zini eshitganmiz, lekin arxitektor nima qiladi? Qisqacha aytib bering, iltimos. Arxitektor sistemalar qurilaveradi-ku mana. Masalan, uylar endi arxitektorni hammalaringiz o'zingiz bilasiz mana. O'sha uyni to'g'ri qurish uchun birinchi arxitektura quriladi, to'g'rimi? Buzib boshqatdan qurmaslik uchun arxitektura qilinadi. Agar arxitekturani bilmasdan proyekt qurilib turgan bo'lsa, juda kam katta ehtimol bilan boshqatdan qurishga olib keladi. Masalan, hozir qaysi proyektligini aytmayman, bitta proyektimizda bitta proyektni 5 marta qaytadan yozganmiz. Dizayn bitta o'zgarsa, to'liq boshqatdan qurardik proyektni. 5 marta yozganimizdan keyin u yoqmay qolganda. Keyin ya'ni savolingizga birinchi javob berib qo'yay. Arxitektor bu demak vazifasi sistemani to'g'ri qurish, to'g'ri bo'laklarga bo'lish. Shu kerakli yaligi nimalar bor-ku, requirementlar, masalan, reliable bo'lish kerak, extendable bo'lish kerak, maintainable bo'lish kerak, proyektor. Mana shunaqangi talablarga javob berish uchun arxitektura to'g'ri bo'lish kerak. Arxitektorning vazifasi shu strukturani to'g'ri qo'yib berish. Endi u arxitekturani mana qarab gaplashsa chuqurlashib ketsa ketaveradi. Masalan, cloud architecture bo'lib ketadi. Cloud'dagi strukturasi ham o'zi bir arxitektura. Keyin sistemani o'zining global arxitekturasi. Undan keyin har bitta servis ichidagi arxitektura, ular ham hammasi hali terminlarida o'zim programmistman-da, unaqangi ko'p gapirmaganman, tushuntirib berishim salmoqroq bo'lishi mumkin. Ya'ni o'zini anaqalari bor, sohalari bor, bo'limlari bor. Talab qilinib turgan anaqalari bor. Bilim doiralari bor endi u. Demak, oddiy aytganda, sistemani to'g'ri qurish uchun arxitektura juda muhim. Shu seniorlardan ham tepada o'sha vazifa berib turadigan odam tushib oladimi? Oddiyroq qilib aytsa. Bu yerda ko'pchilik dasturlash o'rganayotgan yoki o'rganmoqchi bo'lgan. Ayrimlari o'rganib bo'lib bilan gaplashyapti. Da. Mana bu yerda endi dasturlashni o'rganmoqchi bo'lganlar bor, mana ko'ryapman. Dasturlashni o'rganayotganlar bor va bitirib o'sha xalqaro kompaniyada yoki lokal kompaniyada ishlayotganlar ham bor. Ko'pchiligi bu yerda database nima, entity nima, bir-biriga qanaqa ulanishini sal tushunadi. Qisqacha qilib aytganda biznes protsessni kompyuter tilida to'g'ri yozib beradigan odam bo'lsa bo'ladimi? Shuni olsa ham bo'ladi. Hozir chunki men o'zimiz ham proyektlar qilayotganda, mana Ekma kompaniyasida o'sha PDP ni o'zining avtomatizatsiyasi LMS sistemasini qilayotganda ham xuddi siz aytgandek, bir necha marta qayta yozishlar bo'lganidan keyin boshida. Keyin o'tirib, hech kim kod yozmasdan faqatda taxminan 2 hafta yoki daje 1 oygacha doskalarda faqat chizilgan. Hamma proses o'sha Odilbek aka direktor sifatida bitta konsultant olib kelingan biznes protseslarni nima shunaqa tizimlashtiradigan va o'shan bilan faqat doskada chizilgan. Esimda bitta doska bo'lardi, televizorni ekran qilib qo'yib qo'yishgan, kompyuterni ulab va o'shanda polni anaqalar razrabochiklar, programmistlar o'tirib chizishgan edi protseslarni. Ana o'sha arxitektura. Qanaqadir domenlarni aniqlaganmisizlar shunda subdomenlar qilib Men uni ichida shug'ullanmaganman, lekin qilishgan bo'lsa kerak. Shunaqa shu domain driven development degan alohida bir anosi bor edi. Ya'ni DDD. DDD muammoga yo'naltirilgan dasturlash. Da. O'sha katta ehtimol bilan o'shani qaysidir amaldan bajarganlarda, demak. Da, da. Shunaqa. Zo'r. Hamma dasturchini ham nima deydi? Yo'lida shu arxitektor bo'lish bormi yoki boshqa yo'ldan ketsa ham bo'ladi? Arxitekturani bilmasdan qurish yoki bo'lmasam hamma dasturchining yo'lida bo'ladi baribir. Chunki nimadir quramiz-ku baribir. Programmistimiz nimadir yaratamiz. Biror narsani noto'g'ri qilganimizdan keyin uni tushunamiz, arxitekturani o'rganib to'g'rilashimiz kerak deb. Masalan, SuperSpace'da ham ishlaganimizda Jahongir biladi. Sistemamiz sekinlashib qolganda, keyin programmalash ozgina ko'proq vaqt olishni boshlagan. Keyin programmistlar ko'paygandan keyin dasturlashda hali Gitda branchlar bilan ishlashda ba'zi bir muammolar chiqishni boshlagan. Keyin nagruzka
Masalan, lokatsiya otaydigan servisimiz servismasida lokatsiya kelardi, device'lardan lokatsiyalarni saqlashimizni o'zi bütün resursimizni yarmidan ko'pini yeb qo'yardi. Qachondir narsa ko'p patok requestlar kelib qolsa, sistema osilib qolardi yoki server time ana down bo'lib ketib qolardi. Mana shu ham masalan o'sha arxitekturani monolit ustiga qurilganligi, unaqa katta anaqaga javob bera olmasligidan bo'lganda, majbur bo'lganmiz shu o'rganib, bu arxitekturalarni to'g'rilab, sistemani og'ir ishlaydigan qismlarini alohida olib chiqib, uni qilishga majbur bo'lganmiz. O'zingiz LinkedIn'da profilingizni ko'rganda, Super Dispatch'da qilgan ishlaringizda, yozganingizda haqiqatda monolitdan mikroservisga o'tkazganmiz deb yozgan ekansiz-da. Zo'r. Endi karyeringiz boshiga qaytsak, agar nima bo'lsa, universitet paytida o'qiyotgan paytingiz o'zida siz uje programmist bo'lishingizni bilarmidingiz? Maqsad qanaqa bo'lgan universitetda o'qiyotganda? Programmist o'zi sal anaqaroqdan aytadigan bo'lsa, men o'zi fizik bo'lmoqchi bo'lganman-da, litseyda o'qiganimizda, litseyda o'qib, fizikada olimpiadaga borardim, matematikadan ham borardim. Shunda fizika o'qituvchimiz aytardi, sen fizik bo'lgin derdi. Bo'ldim, men fizik bo'laman, Paltekga o'qishga kiraman derdim. Keyin dokumentlarni olib kelib turganimizda, o'sha litseyda bizdan 2 yosh katta aka bor edi, Javlon aka. Hozir fizikaga topshirgandan ko'ra sen informatikaga topshirganing yaxshi degan. Shunda Paltekga kirib ketadigan joyda diplomda nimani ko'tar, hujjat ko'tar, milliyga kompyuter fakultetiga kirib ketganda shu bilan o'zgarib ketgan. Universitet kirganimda klavishni ham bilmasdim to'g'risi. Klavishni qaysi anaqasi qanaqa funksionallar bajaradi yoki bo'lmasam umuman deyarli anaqa edik-da, nol edik-da endi. Lekin o'sha universitetda o'sha milliy universitet rostdan ham zo'r bilim beradi-da. Matematika bazani zo'r qo'yib beradi. Masalan, boshqa universitetlar oliy matematika o'tib qo'ya qolsa, milliy universitet o'shani 5 ga bo'lib o'qitadi. 5 ga bo'lib o'qitadi-da, o'qituvchilari ham eng top anaqalarda juda ham kuchli o'qituvchilar bor. Men hozir bilmayman, biz davrimizda shunaqa edi. Shunga o'sha matematikani zo'r berganligi, algoritmlarni zo'r berganligi dasturlashga kirib ketishimizni ancha osonlashtirgan. Hali qiyin-qiyin masalalarni berib qiynardi odamlar. Hali bitta virgul bo'lib qolsa ham qaytaraverardi. Bitta virgul yoki bir ortiqcha parabel bo'lsa ham o'tkazmasdi. Shunaqa qilib o'shayda yaxshi baza olganmiz. Haligi bunaqangi high level tillarni o'rgatmagan bo'lsa ham, lekin algoritmlardan yaxshi narsalar bergan. Masalan, assemblerda yozgan kodimizni kitob qilsa bir 5-600 betlik kitob bo'ladi. Mana shunaqangi o'rganganmizda, uje protsessorlarga qanaqa signallar beriladi, qanaqa uzilishlar chaqiriladi, qanaqa ishlaydi. O'shalarni biz programmada boshqarib ko'rganmizda. Endi u paytda shuna o'qitilardi. Endi hozir bundan narsa o'qitilmayapti, menimcha assemblerni o'tmasa kerak, to'g'rimi? Endi hozir uje menimcha Pascalni o'tmasa kerak, uje Python, Java, faqat dasturlashtirish o'rgatiladi. Frontend anaqalar ketyapti. Dasturchiga o'zi qanchalik muhim o'sha chuqurlashish. Haligi 1-0 gacha, signalgacha borish. Bilgan yaxshi-da. Bilgan, masalan, bilsangiz, masalan, biz agar qanaqadir device'ga kod yozish kerak bo'lib qolayotgan bo'lsa, unda siz uje o'sha quyi tilga tushib yozgan kodingiz, gideta bir faras qiling, 1 kilobayt joy olayotgan bo'lsa, 1 kilobayt olmaydi o'z aslida. 1 kilobayt joy oladigan bo'lsa, siz high level tilda yozsangiz, u kamida bir 5-10 megabayt olib ketadi. U ishlashda juda katta farq bo'ladi. Agar masalan, shunaqangi sistemli dasturchi bo'lib, sistemalar bilan ishlaydigan dasturchi bo'laman desa, unda uni bilish juda muhim hisoblanadi. Ularni bilgandan keyin sizda hali yana nima bo'ladi? O'zingizga juda ham xotirjam bo'lasiz-da, sizga xotirjamlik ham beradi. To'g'ri, siz tepadan kod yozib turganingizda, eng pastda nima bo'lishini ham bilasiz uje. O'shaning uchun bilgan yaxshi. Bir u narsani bilishingiz boshqa narsani o'rganishingizni osonlashtiradi yana. Mana siz sistemli dasturchi emassiz-ku, to'g'rimi? Siz backend dasturchisiz. Webda ishlaysiz yoki application qilasiz, hozir cloudlarda ishlayapsiz. O'sha narsani bilganingiz sizga haqiqatda yordam beryaptimi hozir? Nimaga so'rayotganim? Biz mana PDP'da hozir xudo xolisi uje boshlandi, menimcha. Mana shu bizda bitta mentorimiz bor.
o'qishdagi yo'nalishi mana shu sistemli dasturchida. O'sha tranzistorlargacha qanaqa nima zaryadlar borgungacha biladi. Mana shuni kurs qilib, video kurs qilib chiqaraylik degan taklif qildim-da, hozir boshladik o'zi shuni yozish. Lekin men masalan shunchaki bu anaqa tashabbus bilan qildik. Bu realni kerakmi yo'qmi dasturchiga? Buni mastif qilib hammaga ko'rsatish kerakmi yoki shart emasmi? Bilish kerak deb o'ylaysizmi? Yani bilsa yaxshi. Jahongir, siz bilasizmi? Studentlaringiz ish topishini xohlaysizmi yo'qmi? Albatta xohlaymiz. Menimcha sal qiyinlik qiladi deb o'ylayapman unaqa ish topish. Men o'zimni tajribam yo'q, lekin bizni doirada hech qachon eshitmaganman. Shunaqa injener kerak degan gaplarni, lekin ishonchim komil bor shunaqa ishlar i top kamligi uchun ham, unaqa specialistlar kamligi uchun ham ana shu specialistlar ishga kirib olgandan keyin bizga o'xshagan specialistlardan ko'ra ko'proq topish ham 100% garantiya degan. Ish topish qiyin, ish topgandan keyin qolganlarga nisbatan ko'proq topish ham aniq. Yo'q, yo'q, men uni aytmayman. Masalan, Python dasturchi Python'ni o'rganyapti, backendda Django'ni o'rganyapti, database o'sha backend dasturlashni o'rganyapti. Ana u qo'shimcha o'sha quyi sistema qanaqa ishlashini, joy kod yozishni bilmasa ham, assembler bilmasa ham qanaqa ishlashini, prinsiplarini tushunib olsa, bilib olsa. Kurs yozamiz deganingizga o'sha tarafga qarab ketib qolmang. Yo'q, unaqa kurs emas, takror. Tak. Menga backendchi sifatida yoki o'sha infrastruktura bilan shug'ullanadigan odam sifatida unchalik pastga tushish kerak bo'lmagan. Operating system levelda kerak bo'lgan. Processlar nima, threadlar nima, o'shaqa levelda kerak bo'lgan, lekin u pastga tushib assemblyda kod yozish degan narsalar yaqin ham bormaganman masalan. Lekin Ibrohimovga o'xshab tajribam katta emas unchalik. Biz o'sha 7 yil oldin boshlagan bo'lsak, Ibrohimovga ancha yil oldin boshlagan. Lekin bizda Anacondada bitta komanda bor, PyScript yozishadi. PyScript bu Pythonni brauzerda brauzerda biz JavaScript yozamiz. Xuddi shu JavaScript yozganimizdek Pythonni brauzerda yozib, brauzer o'zida compile qilib ishlatsa bo'ladigan bitta tool yozilyapti Anacondada. Ana shu bollarga shu low levelga tushish kerak bo'lyapti hozir. I o'sha PyScript komandasini eng katta injenerlari ham Pythonni o'zini kodini yozgan bolalar bo'lyapti. O'sha C++, C'da juda ham tajribasi katta bo'lgan bolalar. U ham ular ham assemblyga tushayotgani yo'q, o'sha C'gacha tushayapti-da. C'da yozadi. Ana shu levelga levelda kod yozishga to'g'ri kelyapti, chunki ular operating systemni juda ham o'sha low leveldagi kodlari bilan ishlashyapti. Pythonni brauzerga compile qilish ustida ishlashyapti. Biz unaqa ishlarga hali yaqin ham bormaganmiz. Ularga kerak bo'lyapti, bizga kerak bo'lmayapti, qisqasini aytadigan bo'lsam. Hamma ishlatmaydi, lekin bilgan zarar qilmaydi. Endi nima deydi, ularni darajasi bilan bizni darajamizni solishtiradigan bo'lsangiz, ular bilan meni o'rtamizda 15 yillik farq bor. Ana shu bolalarga kerak bo'lyapti. Arduino'larda unaqa emas, ular o'zini nimasi bor. Ular ham javob pastga tushib ketdi. Pastga tushmaydi ular ham. Arduino'larda. Yo'q, qiziqadigan bolalar borki, uni Arduino oladi-da, o'sha device'larda ular ham o'sha 01 deb hali nima deydi? Arduino ham o'sha menda yoqib beradi, o'chirib beradi uni. Umumiy domlar yoki qanaqa umumiy solishundan qilaman desa, o'sha 0 bo'lsa o'chdi, 1 bo'lsa yondi degan deydi. Lekin endi ularni ichida ham haligi device'larga nima yozish uchun o'zining tayyor turlari bor. Tayyor, ha, tayyor. Dasturlash tilida yozadi ular ham. Shunaqa, to'g'ri. Algoritm o'rganganman dedingiz. 2005-yillarda LeetCode bo'lmagan menimcha. Hali bo'lgan bo'lsa ham hali O'zbekistonda bo'lmagan. Algoritmni qanaqa kuchaytirgansiz? Hozir men bolalarga, yoshlarga maslahat bera olasizmi? Algoritmlash o'z dasturchiga qanchalik muhim, kerak? Va uni qanaqa qilib rivojlantirgan ma'qul sizningcha? Endi hozir o'sha aytganingizdek yo'llar ko'payib ketgan hozir. Lekin men o'rganganim, men anaqada o'rganganman universitetda. Universitetda o'sha o'sha masalalar yechib o'rganganmiz. Kitob bo'lardi uncha, nomi esimda yo'q hozir. O'shani juda katta qismini algoritmni yozib chiqamiz Pascalda. Pascalda o'shanda o'rganganmiz algoritmlarni. O'sha masalalarni yechish uchun algoritmlar bo'yicha ko'nikmalarni shakllantirganda. Endi hozir o'sha aytganingizdek,
ana litkod bor mana bitta yanaqa variant. Tayyor yechimlarni ham qilib beradi daje. Bilmasangiz kiras, o'rganasiz, yana qaytarasiz, qaytarasiz, ko'nikmalar shakllanaveradi. Mana hozir buna kurslar ham ko'payib ketdi. Biz davrimizda unaqa kurslar bo'lmagan. Hozir mana algoritm bo'yicha o'zbek tilida ham kurslar ko'paydi masalan. To'g'rimi? Kitoblar bor o'sha. Kitoblar bor. Qaysi kursni ko'rdim? Anaqanikini ko'rdim. Mohir dev degan kursi bor algoritm. Algoritm kursi bor ekan. Algoritm bo'yicha kursi bor. Menimcha yaxshi yoritib bergan, chunki u odam ham chet elda yuqori darajali anaqa ekan, shunda ko'rgandim. Chet el universitet dars berar ekan. O'sha menimcha normalniy kursi ham. Algoritm bo'yicha. Xo'p, institutdan birinchi ish topishingiz edi, bering endi. O'zi haliga hali kambag'alroq oiladan chiqqan bo'lganligim uchun pul topib o'zim ta'minlashim majbur bo'lganman. Chunki uydagilar yordam bera olmasdi. Shunga studentlik paytimdayoq 3-chi kursda haligimda malaka oshirish institutida ishlashni boshlaganman. Malaka oshirish institutida o'sha 2003-2004 yillarda onlayn testlar qilardik, elektron uchimliklar qilardik. O'shanda Delfiyda elektron qo'llanmalar kollejlar uchun shunaqa qilish o'sha yerda ish boshlaganman birinchi. O'qishdan keyin borardimda Vayni kafedrada ana o'qiganimiz uchun vaqtimiz bo'lardi. O'qishdan keyin borib o'sha yerda ishlardim. 3-4 kurslarda o'sha yerda ishladim. O'qishib turgandan keyin magistraturaga topshirdim. Magistraturaga kontrakt kirib qoldimda. Keyin magistraturada o'qiydigan bitta tanishim keldi-da, Moliya vazirligida ish bor ekan dedi. Borib ko'rgin, dedi, sen o'tib ketsang kerak dedi. Keyin u borgan ekan, o'ta olmagan. Keyin men bordimda, men boruvdim, suhbatlarni ko'rdi, sirasi hujjatlar olib, sirasi pirkas chiqarib oldi. Keyin magistraturani nima qilaman bo'lmasa dedim. Mana shu yerda xato bo'lgan, to'g'risini aytaman. O'qishim kerak edi magistraturani ham. Lekin o'sha moliyaviy tomonlar menimcha tortib ketib qolganman, o'qirdim shekilli agar anaqa bo'lganda. Keyin o'sha ishga kirib ketganman moliyaga. Zar. Hozir bizni bitiruvchilar Moliya vazirligida 3 oylab stajirovkada yuribdi. Prikaz chiqishini kutib. Sizda jon son bo'lgan ekan. Endi o'sha zavod paytda menimcha kadr kerak bo'lgan bo'lsa kerak. Albatta. Kerak bo'lgan bo'lgan shunga o'qigan. Sirasi o'rgan. Rus tili muammo bo'lgan menda ko'p. Rus tili, ingliz tilini vabshe bilmasdim shu kelganimda Toshkentga. Shu tilni orqa tilni bilmaganligim orqasidan juda ham ko'p yo'qotishlar qilganman. O'shaning uchun masalan, bularga masalan dasturlashni o'rganayotgan bo'lsalaring, haligi prioritet tilni ingliz tilini prioriteti shu dasturlashdan kam emasda. Kam emas. O'shaning uchun endi sizlar menimcha hozir mana yoshlar ingliz tiliga juda ham yaxshi nima qilyapti. Biz davrimizda jumunchalik emas edi endi. Masalan, ko'p stipendiyalarga, boshqalarga taklif qiladi fakultet, lekin boraman, rus tilini yoki ingliz tilini bilmaganim uchun ola olmaganman. O'shaning uchun ishda ham haligi ishga topshirgani borganda ham o'sha birinchi tilni bilmasligim orqasidan ko'p qiynalganman. Haligi studentlik paytida esimda bir joyga ran o'qigandik. Firmadan keldida, ishga qabul qilamiz dedi. Bordik. Borsak ruslar ekan. Intervyuga ham kiramasak qaytib kelganmiz keyin. O'shaning uchun tilni o'rganinglar. Ingliz tili juda muhim. Zo'r dasturchi bo'lsangiz ham, ingliz tilini bilmasangiz, masalan, ichki bozordan tashqariga chiqmasangiz, narxingiz kamida bir 3 barobar arzon bo'ladi. Yaxshi daromad olib, yaxshi programma yasab, katta-katta kompaniyada ishlayman desangiz, obligatoriy ingliz tilini o'sha ilojida 7-dan yuqori olish, yuqori IELTS-gacha olib borib qo'yish kerak edi. 7-dan yuqori. Ingliz tili juda muhim. Hozirgi ishimizda ham masalan, ingliz tilini fikrimda tushuntiraman, yaxshi gapirib uni qilaveraman, lekin haligi debatlar bo'lib qoladi. Masalan, qanaqadir tortishuv bo'lib qolganda, fikrni izohlashga kelganda bilaman, ozgina qiynalamanda. O'zbekcha gapirsam o'sha yerda yorib yuboraman deyman. Lekin ingliz tilini o'sha ingliz tilini zo'r bilmaganligim uchun mana shunaqa sezib turaman. Shuni o'zbekchani tushunsak ekan shularni. Bitta o'zbek menda hozir aytdi. Juda qiynalib qolsam anaqa bor. Rossiyadan Anton degan bola bor.
Anton Rusçasını aytdi. Anton tarjima qilib deyman. Kulvoradi, ular Anton tarjima qilar ekan. Ingliz gapirayotganda anaqa deyordingizmi? Yo'q, Anton tushunmaydi uni. Вот это дисс. Вот это. Антон, переводи товарома. Русчала бу нерсе мунасада товарома кин. Жан оқса Антон оқарад. Яхши, сеньор бўлса, ҳамма сизни перевод қилиб юрса керак. Джуниорларга қийин экан. Йўқ, анақада. Масалан, инглиз тилини студентлик пайтларда раса ўрганишга ҳаракат қилганман, лекин натижа бўлмаган. Менимча методларни тўғри қўллаган бўлсам керак. Курсларга борганман, бошқага борганман. Кейин ҳалиги yosh kattaroq bo'lgandan keyin qattiq o'rganishga kirishganman-da. Undan oldin shunchaki unoq yurganman. Lekin hozir o'rganib turgan narsalar mana bu ham sizlarga bitta tajriba. Hozir o'rganib turgan narsalarim esdan chiqadi, oson esdan chiqadi. Chunki yosh kattalashib uje, masalan, farzandlarim bor uje, oilaviy muammolar uje, yosh 40 yosh masalan, uje 40 ga boryapman. 35 yoshdan keyin uje mana shunaqa xotirada ham nimalar boshlanadi. Ya'ni xohlaysizmi, xohlamaysizmi, oilaviy narsalar, boshqa narsalar ta'sir qilishni boshlaydi-ku, odam o'zini dangaza ham bo'lib qoladi. O'sha ham ta'sir qilsa kerak. Masalan, qiziqishlar sal kamayib qolishi mumkin. O'shani hisobiga ham hali xotira suslashmaydi-yu aslida-ku, uni mashq qizdirsa. Agar mashq qizdirmay turgan bo'lsa, suslashadi. Mashq qizdirgisi kelmay qolishi mumkin. O'shaning uchun yoshlik paytida energiya bormi? O'sha o'rganish kerak bo'lgan masalan, ingliz tili yoki dasturlash anaqalari, o'sha o'qiladigan kitoblar, shunaqalarga maksimal fokus qilib, vaqt o'shanaqaga sarflab olish kerak. Undan keyin bemalol juda ham qiynalmay yuqori anaqada ketaverasiz. Qiynalmay o'zlashtirasiz ko'p narsalarni. O'shaning uchun energiyani uje tejab ishlatadigan bo'lib qolasiz uje 35 dan oshganingizdan keyin. Shuncha energiya bormi? Masalan, men eslayman, kechalarimni uxlamay ishlasam ham, programmalar yozsam ham, o'sha Delphi da yozardim-da o'sha paytda. O'sha nimalarni kechasi uxlamay dastur yozsam ham charchamasdim. Hozir masalan, uje 8 soat ishladim, uje organizm anaqa signal berishni boshlaydi. Adboy, adboy deb. Yo'q, yoshdamasga. Mol edi. U payt ehtiyoj kattaroq bo'lganda, hozir pul ko'payib ketgan bo'lsa, kam ishlayapti. Hazır. Bu ham ta'sir qiladi azgina. Comfort zonaga kirib qolasiz. Comfort zonaga kirib qolasiz. Shunaqa. Lekin o'sha energiyamni webga, Pythonga, mana shu arxitektura, hozir cloud narsalarga o'shanda sarflagan bo'lganimda, bilmadim, hozir men kamida bir boshqa yerlarda yurgan bo'lardim-da, O'zbekiston tashqarida. Uf. Ana seniorlar ham agar der ekan. Ya o'rganadigan narsa juda ko'p. Hozir ham tinmay haligi kurs, kitob o'qiyman, boshqa qilaman, o'rganish kerak. Dasturchilik boshladingizmi, uje hayoti shunaqangi bo'ladi. Uje majburiy o'rganish anaqasiga tushib qolasiz. O'qimasangiz, o'zingizni pastdan o'sib ishlamasangiz bo'lmaydi. Biz dasturchilarda haligi qarilikda bo'ladi, kasallik bor edi-yu. Alzheimer bo'lmasa kerak, doim shu algoritm yechib yuradi. Miya charchamaydi. Doim ishlab yuradi. Zo'r. Moliyadan keyin o'zi mana bu chastniga, xususiyga o'tganingizda o'zi Ibrohim aka, mana davlat ishxonasidan siz xususiy ishxonaga o'tgansiz, to'g'rimi? Super dispatchga. Yo'q. Birinchi nimaga? New Max'ga o'tgansiz, Akmal Fayziyev kompaniyasiga. Shunda davlat ishxonasi bilan xususiyni farqini sezganmisiz? Qanaqa farqlari bo'lgan? Dasturchi sifatida. Oyligi mancha kamaygan, birinchi farqi. Ux, boshida. Kostyum shim kiymay qo'yganmisiz? Kostyum shim kiymay qo'yganman, galas falistiklar. Soqol. Shunaqangi. O'shan bilan balans o'lib ketganda. Kostyum shunga pul sarflamaganingiz uchun ham kamroq oylik berishgan. Kamroq oylik berishgan. Mana anaqasi farqlari oldinroq chiqib ketmaganligimga afsuslanganman. Sababi davlat ishi ishlasangiz ham ishlamasangiz ham o'sha oyligingizni belgilab qo'yadi, ta'kidlat, premiyangiz ya normalni. Moliya juda ham yaxshi oylik berardi deb aytdi programmistlarga. Hozir ham. O'shanda komfort zonaga tushib qolib, uje 2 yil 3 yil anaqayda qolib ketgan ekanman. O'smay qolib ketgan ekanman. Bu yoqqa o'tgandan keyin, chiqqaningizdan keyin sezilardi. Masalan, hozir davlatchiga menimcha qaytmasam kerak umuman.
davlatchi anaqa komfort zona yaratib qo'yadi-da. O'zi harakat qilmaydigan odamga juda ham anaqa noto'g'ri joy. Qiyin. Endi u payt bilan hozirgina farqi bor. Hozir misol uchun ancha savremenni, nima deydi, zamonaviylashgan davlat IT korxonalari chiqdi. Masalan, soliq hozir juda zamonaviy texnologiyalarda, zamonaviy nima standartlarda ishlashyapti. Lekin boshqa davlat korxonalarini ham bilamiz. Bizning bitiruvchilar ko'p ishlaydi, eshitib turaman. Daje mana bizda o'qiganidan ham eski texnologiyalarni ishlatib kerak bo'lsa qaytadan o'qishga ham to'g'ri kelishdi, to'g'ri kelyapti. Shu. Komfort bo'yicha-chi, masalan, davlat xonasi bilan xususiyning farqi. Xususiyda anaqaga bog'liq deganda, firmaning byudjetiga man bog'liqda ko'p narsa. Davlat xonalarida yo'l hammasida bir xil anaqasi. Lekin yana bitta muhim narsasi anaqa management. Davlat xonalaridagi management masalan, yaxshi mutaxassislar menimcha unaqa management ostida ishlamasa kerak deyman. Hali ishga ozgina kech qolsa, anaqa yozdiradi. Tushuntirish xati yozdiradi. Yoki bo'lmasam hali ishga bog'liq bo'lmagan nimalari ham ko'pda. Talablari. Talablari ko'p shuncha. Shu ko'p qolib ketmasligi kerak ishga kirgan taqdirda ham deyman. Qo'p ketmas kerak. Shu ma'lum bir ozgina masalan boshlang'ich o'rindagilarga menimcha sal noto'g'ri gapirdim shekillarligimda kirmaslik kerak demayman. Kiraverish kerak. Faqat haligi komfort zonaga tushib qolganingizni sezyapsizmi? O'sishdan to'xtaganingizni sezyapsizmi? Yoki sizni olishingiz mumkin bo'lgan narsa edi, ko'rinmayaptimi ko'zingizga? Tezroq ketish harakat qilish kerak. O'zi programmistlarga beradigan muhim maslahatlardan bittasi ham postoyan anaqada bo'lish kerak. Izlanishda postoyan anaqada, masalan, intervyularga postoyan tayyorlanib yurish kerak. Yaxshiroq imkoniyatlarga postoyan harakat qilish kerak. Kutib turmaslik kerak. Masalan, qaysir kompaniya qachon meni ishdan bo'shatadi? Men shunda bir umr ishlayman degan narsalar o'tkazilgandan chiqartish kerak programmamiz. Iloji boricha bitta kompaniyada adashmasam 2 yil, 3 yil ichida odam o'rganadigan narsasini o'rganib, o'sha sohadagi oladigan tajribasini olib, deyarli bo'ladi-da o'zi. Yangi ish topib, yangi ishda ish boshlash unga yanada anaqa beradi. Yangi imkoniyatlar beradi. Yangi bilimlar, yangi soha, yangi narsalar yaratadi. O'sha bitta narsani takrorlaverish ham yaxshi emas-da. Shunga bo'ladi, menimcha boshlang'ichiga kirib ishlab ma'lum bir tajriba olib turib, chasniga o'tib, dalish ketish menimcha to'g'riroq bo'ladi. Newmax o'zi sizcha, ya'ni LinkedIn'ingizga qaytamiz, boshqa informatsiya topamiz haqingizda. LinkedIn'da qaraganda o'zi har bitta ishxonangizda o'rtacha 3-5 yil ishlagan ekansiz. 5 yil, 6 yil Newmax'da salkamroq adashmasam, o'rtacha 4 yil, 5 yil. Super dispatchi Atilovdan Jahongir akamga bilan solishtirib ko'rdim. Bula ishga kirgandan 6 oydan keyin kirib, bula ketishlaridan oldin ketgan ekansiz siz. Jahongir to'g'ri qilgan. Jahongirdan oldinroq ketishim kerak edi. Ha. Chunki o'sha aytdimki, 3-4 yilda uje o'rganadigan narsa o'rganib qilinadigan ish qilinib. Lekin siz bir nechta proyektlarda qatnashgansiz-ku, yetta bir raznabrazi bo'lmaganmi? Yo, bir nechta desangiz ham to'g'ri bo'lmaydi-da. Asosan bitta katta proyekt. Bitta katta proyekt. Bitta katta proyekt edi. Ikkinchi proyektni boshlaganmiz, unisi narigisini Java'da qilib integratsiya qilganmiz xolos edi. Lekin ko'p narsa o'rganilgan. O'sha oxirgi 1-2 yil ichida qilgan ishlarim o'sha biladigan narsalarimda hammasi. Nimadir o'rganib qilmaganman. Biladigan narsalarim takrorlab o'sha API chiqarish kerak, API chiqarib, qanaqadir baza bilan nimadir qilish kerak, o'sha aniqib. Shunaqa nima bo'lgan. Janjin masalan kuniga 1 soat, 2 soat ishlab qo'yib, katta oylikni olay. Yo'q, u mazzada bo'lmaydi-da. Masalan, super ishdan yaxshiroq oylik beradiganlar ham bor-da. Ularga o'tish kerak-ku. Yo'q, spetsialist sifatida ko'ngilimiz to'lmaydi-da. Ana professor biz endi nima deydi? Clean coder degan kitoblar bor. O'shanda kitoblarda professional bo'lish kerak, professional bo'lish kerak deb bizga shunaqa tarbiya berilgan.
professional bo'lgandan keyin ishingizni yaxshi qilmasangiz qanaqadir ichingiz to'lmay qolishni boshlar ekan qaysidir momentda o'tgan. Ba'zi kompaniyalar bor uni. Ishlagingiz kelmasa, ishlamayman. Chala-chulpa qilib men ishlab ketgan momentlarim bo'lganda, keyin 1-2 kun o'tib shuni chala-chulpa qilib qo'ydim deb qaytib kelib to'g'rilab ishlatgan momentlarim bo'lgan. O'zi ishingizni yaxshi ko'rsangiz va ichingizda mas'uliyat degan nima bo'lsa, shuna qilar ekansiz. Ishingizni yaxshi ko'rsangiz, o'zingizni hurmat qilsangiz. Aha. Shu rivojlanish bo'lmasa, ishingizni chala qilayotganingizni sezsangiz, ishingiz to'lmas ekan-da. Da, shunaqa. Men programmistda, frontendchi, bir xillada ish yonganda tez-tez qilishadi, ishlasa bo'ldi-da, qilib ketishadi-da. Lekin bir haftalardan keyin o'sha sal ish kamayganida o'sha eski yozgan kodini qayta yozib o'tiradi chiroyli qilib. Chunki ertaga qaytish bor, boshqa qilish bor, rostdan ham ko'ngil to'lmasa qiyin ishingizdan. Zo'r. Ana anaqa olish kerak-da. Masalan, menda qanaqa bo'ladi? Qaras qilaylik, anaqada ikkita kardim bor, Trello'dami yoki Jira'dami, ikkita kardim bor. Agar birinchi kardimdan bajarganimdan keyin qanaqadir energiya olmasam, ikkinchi kartni boshlashim yomon qiyin bo'ladi. Oh. Kart bu vazifa. Ana vazifalar yozilgan qog'ozcha deb tasavvur qilasizlar. Haligi Jira, Trello eshitgansizlar, bilasizlar, ana task management uchun ishlatadi hamma anaqa development komandalar. O'shanda kartlar yaratib qo'yiladi, masalan, Scrum bo'lsa, Scrum o'sha bitta sprint uchun anaqalar. Shunda o'sha kartni bajarib turib bajargandan keyin yetarlicha energiya olmasam, qilgan ishim yoqmasa o'zimga, yoki bo'lmasam qilgan yechimim yoqmasa, keyingi ish taskni boshlashim juda qiyin. Masalan, 1-2 kunda ham hech narsa qilmasligim mumkin agar. Bolalarga anov nima deb yozib qo'yaman, kayfiyatim bo'lmayapti deb qo'yaman. Mana shu zo'r-da, masalan, anaqa kompaniyalarda agar kayfiyatingiz bo'lmasa, o'zingiz yomon his qilsangiz, shuni aytib qo'yasiz-da. Lekin soatini ishlab berishingiz kerak. Ishdan kelmayapti deb yozib qo'yiladi. Qachon kayfiyat bo'lganda yoki bir boshqa o'zim yo'qaydigan biror mashg'ulotdan shug'ullanib kelaman deb energiya olib kelib, keyin bajaraman degan. Seniorlarga mazade. Yo'q, kompaniyaga bog'liq. Kompaniyaga bog'liq. Hazil, hazil. To'g'ri aytasiz. Zo'r. Ey, o'sha bizda lokal kompaniyada ham shu narsani nima pozalet qiladi? Mana New Max ishlagan, Super Dispatch ishlagan. Super lokalda bo'ladimi yo'q bilmadim. Super Dispatch kulturasi pozvolat qiladi. Qiladi. Kulturasiga bog'liq. Daje shunaqa momentlar bo'lgan, psixolog yordami kerak bo'lsa, psixologga ham sharoit yaratib berilgan. Qanday yaxshi. Qiladi. Endi Ibrohim aka, hozir ancha-muncha shogird ham chiqarganmisiz kerak. Endi to'y shogird deganda bir olib, o'qitib emas-ku, birga ishlagan juniorlar, middle bo'lgan, middle senior bo'lgan. Bormi shunaqa? Shogirdni bana qilmayman. Ishlagan bolalar bor. Ha. Ishlagan bolalar ishlagan bolalar ko'p. Mana bittasi Jahongir o'tibdi. Shogird emas, Jahongir. Jahongir birga o'qiganmiz. Shogird bo'lmasak ham birga ishlaganmiz, baribir ko'p narsa o'rganganmiz. Ibrohim aka Super Dispatchga kirganlarida ingliz tilini qattiq olib, zo'r-zo'r kitoblarni olib kirganlar. O'sha domain driven design bo'ladimi, clean kodlar bo'ladimi. Ibrohim aka olib kirib, mana shu yerda zo'r narsalar yozilgan ekan, mana shularni tatbiq qilaylik deb ideyalarni tashab, ashunaqa narsalar orqali biz Ibrohim aka nima o'rganganmiz. Ibrohim akada leadership bor ekanda, sezdim. Hamma ishxonalarda qanaqadir tashabbus qilib, o'zlarini ustlarida ishlab, hech kim so'ramasa ham bir narsalar qilib. O'zi leadership bo'lmasa, senior arxitekt bo'lmasdi. Ana shu haqida mana yoshlarga mana shu tashabbuskorlik va uni realizatsiya qilish haqida qisqacha aytib bera olasizmi? Sizda mana shu haqdan chiqadi mana. O'zlar Jahongir aka aytgandek, tashabbus qilib, keyin uni davay qilaylik deyish. Yoshlarda ko'p yetishmaydi shu narsa sizlar. Tashabbuskorlik o'zi ana komandada ishlaganda komandada ishlash talablaridan bittasi ham shuda. Mana Jahongir aytdi, mana Clean Code degan kitoblar bor. O'sha kitoblarni masalan o'qishni hammaga tavsiya qilaman. Clean Architecture degani bor masalan. Shunga o'xshash kitoblar bor. Kitob o'qish juda muhim. O'qish kerak baribir. Kitob o'qimasdan bir anaqaga chiqish qiyin, yuqori darajaga chiqish qiyin. Shuning uchun
o'sha kitoblarni o'qisa misollar bilan tushuntirganda aja. Realni ekzemplar keltirib, mana shunaqa vaziyatda qanaqa qilinadi, responsibility'ni olish masalan, javobgarlikni olish. Masalan, Apple'da anaqasi bor-ku, prinsipi bor. Har bitta taskga bitta DRI bo'lish kerak. Direct responsible person deganda, to'g'ridan-to'g'ri javobgar odam. Masalan, frontendda nimadir buzilib qolgan deylik, knopka nimadir ishlamay qoldi, o'shani to'g'rilash kerak. Men backendchiman. Team lead kelyapti-da, Ibrohim, mana shunda seni kelyapti. Men olaman uni. Men DRI-manda, aytdi masalan, DRI bo'lsam, endi misol keltiryapman, o'zi frontendchi frontendchiga beradi-ku. Agar unga meni vaqtim bo'lmasa, meni qo'limdan kelmasa ham, o'shani men oxiriga yetkazishga men majburman. Ya'ni frontendchini oldiga boraman, yaxshi gapirib, buni uni qilib berib, qiyizdirib, topshirib, yopishim kerak o'sha taskni. Ya'ni o'shanaqa gap. Kichina-kichina tasklarga yoki bo'lmasam o'ziga berilgan tasklarga to'g'ridan-to'g'ri javobgarlikda his qilish, javobgarlikda his qilib turib, o'sha narsani oxiriga yetkazish. O'zi shu oddiy anaqasi. Boshqa betda hali nima yo'q. Nima deydi, hali bir murakkab logika boshqa narsa yo'q. Ya'ni nimagadir kommit qilinyaptimi? Birinchidan kommit qilishda hushyor bo'lish kerak. Hali bizda ozgina yomon xarakter bor, tushunib tushirmasdan rozi bo'laveramiz. Mana ishxonalarda ham ko'p ko'ramiz, hali boshliq buni uni qilishing kerak desa, davlat anaqasida ham ko'p-ku. Buni uni qilishing kerak, mana shuni bitirishing kerak. Uni bitira olasanmi, yo'qmi, bu anaqa yo'q, bu yerda shuvaradi. Biz nima qilamiz? Biz ham bo'ldi qilaman deb olib olaveramiz. Lekin uni bir 10% bizga bog'liq bo'lishi mumkin, yoki bir 10% ni qila olishimiz mumkin xolos. Qolgan bir 80-90% bizga bog'liq bo'lmagan narsalarga anaqa bo'lsa, uni javobgarlikda olmaslik kerak. Yoki bo'lmasam o'sha shartlar bilan uni qilish kerak-da, kommit qilish kerak. Kommit qilish juda muhim narsa. O'shani ya'ni hali Klinkoderda Jahongir o'sha kitobda bitta narsa bor. Hali 3 xil odam bo'ladi deydi. Kommit qiladi, qilmoqchi ham bo'lmaydi, qilmaydi ham. Kommit qiladi, qilmoqchi bo'ladi, lekin qila olmaydi. Kommit qiladi, qilmoqchi ham bo'ladi, qiladi ham-da. Ya'ni o'shanga e'tibor berish kerak. Masalan, birorta tasni kimgadir bermoqchimi, uni sezishingiz kerak. U odam qaysi variantga kommit qilyapti? Yoki masalan, o'zingizga ana savol berishingiz kerak. Men qaysi variantga kommit qildim? O'sha narsalar muhim masalan. To'g'ri kommit qilish, qo'ldan keladigan narsaga kommit qilish, kommit qilingan narsani delivery qilish, yetkazish oxiriga. O'sha narsalardan hosil bo'ladi hamma narsa o'z aslida. Bu hali kompaniyalarga ham juda muhimda. Komandada ishlaganda birovni eshitib olish masalan juda muhim narsa. Hali lokal firmalardan ham abi ishim 12dan boshlanadi. 12dan boshlanadi. 12gacha 3-ta 4-ta proyektlarda konsultant bo'lib ozgina yordam berdim bu yerda. Shunda bitta anaqa sistema qurdik. Warehouse management sistema qurdik, mikroservislardan foydalanib, chista mikroservis arxitektura bilan ya'ni davlat strukturasiga bir ikkita zakazlarda ishlaydigani qila borib, ular bilan ishladik. O'shanda masalan, ancha programmistlar bilan ishladimda, bolalar ko'pchilik nima qiladi? Eshitish listening pas. Bitta narsani bilib olib turib, ushlab ketaveradigan bolalar bu. Unaqa qilib ishlash juda qiyin. O'shaning uchun hali xuddi mana futbolda komanda o'yin juda muhim-ku. Xuddi o'shanday bizni dasturlashda ham komanda juda muhim. Masalan, kimdir noto'g'ri gap gapirib turgan bo'lsa, sizni nazdingizda noto'g'ri bo'lishi mumkin. Aslida lekin komandaning nazdida u to'g'ri bo'lishi mumkin. O'shaning uchun masalan, hali disagree commit degan narsalar bor. Ya'ni biror narsa sizga inchalik ham to'g'riga o'xshamasa, nima qilasiz? Hamma unga ana bo'lyaptimi? Masalan, biz superspec shunaqa nimamiz bor edi. Disagree commit qilish. Konfliktli anaqalar bo'lib qolsa, disagree commit qilinadi. Ya'ni ko'pchilikni anaqasiga quloq solinadi. Mana shunaqangi komandada ishlashdan anaqalari bor o'zini qoidalari. Nima degan? Men buni ma'qullamayman, lekin sizlar aytganingiz uchun qilib beraman degani. Men anaqamda bu narsa noto'g'ri, lekin komandani fikriga qo'shilib, komandani yo'lidan ketaman deganlar ekan. Zo'r prinsip. Men qo'shilmasam ham fikringizga 100% kuchimni beraman degan. Da. Zo'r prinsip boshqacha, lekin baribir o'zimni anaqami g'ururimni ichim yutib, sizlarni yo'linglarga 100% kuchimni beraman degan. 50% emas.
o'sha umumiy maqsadni qo'llab-quvvatlayman deganda. Listening juda muhim. Komandada eshitish, eshitib, yaxshilab tushunib turib, keyin javob berish kerak, kerak bo'lsa-da, chalapurcha tushunib, eshitmasdan gapirib ketish ham juda ham noto'g'ri. Masalan, shu kompaniyalarda ishlab olgan tajribalardan bittasi shunaqa bo'lganda, masalan, oldinchi qaysaridek eshitishmasligan to'g'risida, masalan, tortishib ketib qolardi. Keyin ozgina o'sha kitoblarni o'qib, tushunib yetdikda xatolarni ko'rib, shuning-chunam kitob o'qish muhim. Hozir o'sha konsultant bo'lib ishlayotgan kompaniyalaringizda o'sha yoshroq bolalar ishlaydi va ular eshitish bilmaydi, to'g'rimi? Yo'q, unaqa deyishim noto'g'ri, unaqa deya olmayman. Shunaqa bolalar ham bor, bizda shunaqa ozgina mentalitet bor hali. Shuni to'g'rilashimiz kerak. Masalan, eshitishni o'rganishimiz kerak ko'p nimalarda. Bir-ikkita narsani o'rganib olib turib, men bilaman deb ketib qolmaslik kerak. Kitoblarda o'qisalaring, bilmaydigan narsalar juda ko'pda. Masalan, hozir meni senior bir narsa deb yuqori bucha nima qilarlaring, lekin men o'rganadigan narsalarim oldida men hali beginnermanda hali. Juda ko'p. O'shaning uchun o'qirish kerak, o'rganish kerak. Ana qattadir etardi-yu, qancha ko'p o'rganganim sari shuncha bilmasligimni bilaman, nima shunga o'xshagan. Yo, rostdan ham ko'pda. Yo, haqiqatda rostdan ham ko'p. Ularni kamtarlik boshqa qilish emas, rostdan ham ko'p o'rgangan narsalar, bilmaydigan narsalar juda ko'p. Shu paytgacha yaqinda ham Jahongir juda ko'p kitob o'qiydi. Masalan, men Jahongirni bir 20-30% kitobini o'qisam kerak, rasul o'qisam deyman, o'zuncha ham emas. Jahongir juda ko'p kitob o'qiydi. Kitob o'qishlarda shulardan o'rganganman men anaqalarini. Jahongir bitta yaxshi xarakteri bor edi. Birorta masalani qo'yilsa, o'sha masala bo'yicha kitobini topib, kitobini o'qib chiqib birinchi. O'sha narsani to'lig'ini o'zini o'rganib chiqib, keyin qilardi. Xo'p, sekin nimaga o'sha xalqaro proyektga kirganingizda o'sha 3 megavatga kirishingiz. O'zi sizni nima? Anaqa motivatsiya qiladi. Men normalni super dispatchda ishlab, menimcha oyligingiz ham kichkina bo'lmagan, lekin o'zingiz aytasiz 35-40 ga yaqinlashganda ham energiya yetarlidi sizda ko'sta emasin. Uncha-buncha o'qiyotgan bolalar-da yo'q mashinaga. O'zi ustida ishlash, oldiga drive tortish, mana xalqaroga harakat qilish. Bolalar dadasi boyda. Puli ko'p ularni joni uncha qiynalmaganda. Ha. Yoshligida yer chopmagan bo'lsa kerak. Mayli, jiddiylashamiz. Super Dispatch lokal firmada Super Dispatchda ishlab turib, O'zbekistonda anoqsangiz, O'zbekistonni yaxshi oyligini olasiz. Amerikaga borib Super Dispatchda ishlasangiz, Amerikani normal oyligini olasiz. Haligi aytganimdek, bitta oylikni o'zi ham emas sabab. Undan tashqari o'zim meni maqsadim ko'chib ketish edi Yevropaga. Vizalarim ham chiqqan, nima narsa chiqqan, ketib turgan paytimda vaqtimga koronavirus boshlanib qoldi, qolib ketdim. Keyin kompaniya ham remote o'tib ketdi shu bilan. Kompaniya ham remote o'tib ketdi, keyin kompaniya Yevropaga nisbatan kamroq to'laydi menga. Lekin meni u yoqqa borib, mana qilganimga nisbatan ancha yaxshi. Chunki u yoqda masalan ijara xarajatlari juda yuqori, soliqlari juda yuqori. Yashash qimmat. Yashash qimmat. Shuning uchun masalan men nima qildim? Kompaniyaga ketdim. Boshda ozgina kamroq oylik bilan boshladim. Men kompaniyaga ketdimda menga shunaqa oylik qilib bergan, men xohlasam Turkiyaga borib ishlay, xohlasam Malayziyaga borib ishlay, xohlasam Kanadaga borib ishlay. O'sha oylik meni qoplasin meni xarajatlarim dedim. Kompaniya o'sha anaqani masalan anoqigandan keyin qilib berdi menga. O'shaning uchun hozir masalan bu yerda yashab ishlash menga qulayroq. Qarindoshlarim, oshna-og'aylarim, oilam hamma yon atrofimda. Uydan bemalol ishlayman anaqa emas. Super Dispatchga nisbatan ancha oshib ketgan u yoqqa o'tganimdan keyin. Chunki u lokal anaqa bo'lganligi uchun baribir o'sha lokal anaqadagi yaxshi oylikni beradi. U Yevropanigina boshqaligini bermaydi. O'zbek ko'p xalqaro kompaniyalar o'sha O'zbekistonga kirganda haqiqatda xalqaro darajada baland oylik bersa ham shu pozitsiyaga, именно O'zbekistonga kelib, specialni
O'zbekiston rekruting kompaniyalariga zakaz beradi, o'rtacha oylikni bilib bergan deydi-yu, o'sha o'rtacha oylikdan mashincha ko'proq beradi. Bo'lmasam xuddi shu pozitsiyaga chet elda 2x, 3x berishi mumkin. Men yaqinda Superspace'ga bordim. Endi birinchi boradigan joyim Superspace har doim kelgan edi. Vatan. Vatan. Superspace ancha o'sgan. O'sgan hozir. Hozirgi oylik bilan o'sha paytda oladigan oyligimiz solishtirib bo'lmaydi. Konkurentlar ham ko'paydi. Konkurentlar ham ko'paygan. Bozor ham zo'r o'sdi bizda. Endi Rossiyada bo'layotgan, Ukrainada bo'layotgan ishlarda bizga ko'pchilik kelgan. Oldin Superspace Toshkentga boshqa oylik, Ukrainaga boshqa oylik, Belarusiyaga boshqa oylik bergan bo'lsa, hozir hammasi Toshkentda yig'ilayotgani uchun IPAM kelgan, Exadel kelgan va hokazo bo'lgan uchun Superspace ham ancha ko'tarib qo'ydi. Hozir Superspace o'sha paytda lokallardan ozgina tepa bergan bo'lsa, hozir IPAMlardan ozgina tepa beryapti. Hamma joyini kesib tashlab, faqat shu joyini qoldiramiz montajda. Yo'q. Men to'g'risi, men bu gap aytayotganda IPAM bilan Exadel nazar tutgandim. Chunki men o'zim o'sha guvohi bo'ldim, o'sha IPAM Exadel uchun alohida bitta kompaniya research qilganini, bozorni, o'rtacha oyliklarni, junior, senior, arxitektor, middle hammasi nima qilib, o'sha ular shunga qarab oylik berar ekanda, reportga qarab. Haqiqatda yaqinda bitta nima eshitib qoldim. Rossiyadan ko'p relokantlar keldi, shulardan bitta ayrimlari o'sha ta'limga qiziqadiganlari o'sha O'zbekistonda eng katta akademiya ekan deb PDPga kelib ko'rib ketishdi, hayron bo'lib, mana Jahongir aka siz ham hayron bo'lsiz kattaligiga. Ular ham hayron bo'ldi. Rossiyada ham, daryo Belarusiyada ham, masalan, IT rivojlangan bo'lsa ham, bunaqa katta akademiyalar yo'q deydi. Bunaqa sharoitda o'qish yo'q deb aytdi. Yolg'on emas, reklama uchun aytmayman, rostdan shunaqa. Videosini ham jo'natishim mumkin. Evet, shu. Lekin IPAMni bitta joyini nima qildi? Outstaff kompaniya IPAM baribir. Men dedi, hozir IPAM kirsam, yo senior yo arxitektor bo'laman dedi. O'zi Alfa bankda senior ekan, nima paymentda o'tirar ekan. Evet. I o'sha men dedi, relocation qilganimdan ko'ra o'zim ishga kirganim yaxshi dedi. Nega? IPAM orqali relocation qilsam, birinchidan 3-4 yilgacha ularga bog'lanib qolaman dedi. Ana qadar vizasi boshqacha ekan. Oyligimni sun'iy ravishda past berib turadi deyapti. Siz mana o'sha boshqa kompaniyaga kirganingizda chet elga mana shu narsa bo'lganmi? Sizda ham masalan, agar ketganingizda u yoqqa ularni polnotsenniy xodim sifatida ishlagan bo'larmiz yoki qanaqadir bir boshqa joydan kelgan degan diskriminatsiya bor. Yo, bizda o'zi hamma boshqa yerdan kelgan. O'shaning uchun diskriminatsiya umuman bo'lmaydi aytsa. Chunki aytayapmanki, eng yaqinim o'sha Anton rossiyalik, qolganlar o'z germanskiy proyekt, lekin birorta nemis yo'q. Braziliya, Braziliyani bozori zo'r ekan mana. Men bilganim, biz masalan chet bozorini yaxshi bilmaymiz o'zi aslida. Masalan, oddiy qirg'izlar ham dasturlash bo'yicha bizdan ancha oldinda deb hisoblaydi o'zini. Shunaqa bo'lishi ham mumkin, men bilmayman. Lekin shunaqa ekan, mana yaqinda qirg'izdan 2-3 ta naqalar keldi. Amerikanskiy kompaniya O'zbekistonda filialni ochmoqchi bo'lardi, mana urush tufayli ham to'xtab qoldi. Keyin yana boshqa nimalar keldi. Ozgina ular bilan gaplashib ona qildimki, ular lokal bozori deyarli yo'q ekan ularda. Hammasi nimaga ishlaydigan? Amerika, Koreya, Yaponiya, mana shulardan zakaz olib ishlaydigan nimalar bor ekan. Bizda ham bo'lsa kerak, men bilmasam kerak. Shunaqangi. Bizda shu mana Braziliyadan endi braziliyaliklarga Yevropaga kirish, bizni uni Rossiyaga kirishga o'xshagan oson ekanda. Turkiya desam bo'ladi, sababi Turkiyaga 3 oy bizga viza bersa, ularda ham shunaqa ekan, vizasiz kelib 1 oy bemorlashib ketsa bo'lardi. Hisobigami? Mo'jiz Yevropada juda ham ko'pdir braziliyaliklar. Masalan, bizning komandaning o'zida, masalan, o'sha bitta kichkina mini komandamizda 8 kishi, 9 kishi bo'lib turgan bo'lsa, 3-tasi braziliyalik masalan. Hindiston, Pokistonlarda QA'ga juda ham ko'p fokus qilgan shekilli. QA'larimiz shu tomondan. Boshqa nimalar ham ko'p, endi Hindistonlardagi. Shunaqa Hindiston, Pokiston, Braziliya, Yevropaning 5-6 davlati ishqib unday olib qaraganda shu nima, lekin haligi aytgan narsangiz ham yo'q bizda. Sezmaganman haligi siz aytganingizdek, haligi viza bersa shu kunga bog'lanib qolib,
lekin chiqib keta olmasa kerak va to'g'ri Mujohonga, chunki viza olganingizdan keyin uni u kompaniyaga ketsangiz u yashab ko'rmagani uchun bilmayman, lekin men sezmaganman-da u nimasini. Shu Jahongirga ham so'ramoqchi edim. Tajriba bilan aytib beraman. Diskriminatsiya bo'ladi. Siz pul ma'nosida so'radingiz, to'g'rimi? Oylikka qarab chetdan kelganingiz uchun hisob beradim demoqchimisiz? Shunaqa. Любой joydan relokatsiya qilganingizda pastroq berishga harakat qiladi kompaniya. Sababi sizga relokatsiya qilish uchun ancha xarajat qilib qo'yadi ular. Sizga vizaga yordam beradi. U degani o'zlarida lawyerlar yo'q bo'lsa qanaqadir agentlar bilan bog'lanadi. Ular sizga o'sha professional vizaga olishingizga yordam beradi. Bu oson jarayon emas. Menga masalan 9 oy vaqtim ketgan vizani olish uchun. Endi meniki istisno, odamlar 2-3 oyda olish kerak, lekin menda istisno bo'lib 9 oyga cho'zilib ketgan. O'shanda o'sha agentlar elchixonalarga yozib, Germaniyadagi o'sha foreign office ga yozib, muammolarimni tez hal qilib bergan. Ularga ham kam pul ketmaydi. To'g'ri. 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 Kompaniya sizni olib kelish uchun agentlarga 10-15 ming dollar, 20 ming dollar, 30 ming dollar sarflaydi. Sizni o'zingizni qo'lingizga 5-10 ming pul beradi, xotirjam ko'chib keldi. O'shaning hisobiga birinchi yil baribir ozroq berishga harakat qiladi kompaniyalar. Bu degani sen chet eldan kelganing uchun diskriminatsiya emas, prosta sen biz seni olib kelganimiz uchun senga kamroq beramiz degan ma'noda. Adolatli diskriminatsiya. Ha, lekin 1 yil ichida menda masalan 2 oyda bo'lgan, 2 oydan keyin biz senga kam berar ekanmiz. Hamma narsa nima deydi, fair bo'lish uchun, chestna bo'lish uchun mana senga 5000 nima deydi, men o'zim so'ramaganman. Mana senga qo'ling yiliga 5000 qo'shib beryapmiz. Shunaqa bo'ladi. Germaniyada ham naloglar, Amerikada aytishadi-yu, 30-40% nalog deb. Bitta ham shunaqami? Germaniyada 45%gacha ham chiqadi. Masalan, endi oylik nima deydi, hamma narsa chestnik bo'lishga harakat qiladi davlat. Oyligingiz kam bo'lsa, ancha kam to'laysiz. Oyligingiz ko'p bo'lsa, 45%gacha chiqishi mumkin. 1 million oylik olsangiz, 550 ming qo'lingizga tushadi. Lekin uning ichida faqat nalog emas, medical insurance bor. Yo'q, doktorlar tekin degani. Yana nimadirlari bor. Yaxshi. Da, endi yoshlarda savol bo'lsa, savollarga o'tsak. Hozirgi dastur Python dasturlashtirilishini o'rganyapman. Endi 4-chi modulga xudo xolasa imtihon topshirib o'tamiz. Shu universitetda o'qishni maslahat berasizmi yo'q? Yaxshi savol. Atay men shu universitetga hozirda o'ylayapman, universitetni topshirsam vaqtim ko'p o'tib qoladi deb o'ylayapman. Masalan, tatoga topshirsam vaqtim ko'p o'tib qoladi deb o'zim o'ylayapman. Shunga maslahat berasizmi? Universitetda o'qishni maslahat beraman. O'qish kerak. Iloji bo'lsa, bu private universitetlarda o'qish kerak. Ha, kuchliroq universitetlar, xususiy universitetlar borki, mana INHA'ga o'xshagan. Filippin o'ziniki ham INHA davlatdan. Xususiy deyman. Lekin yaxshi ta'lim beradi. Anaqasi ish nimasi, menimcha nima deydi, boshqaruv tizimlari kak anaqada yaxshi. Davlat ta'siri emas. Koreyan ta'siri bor bizga. Filippin universiteti. Filippin universiteti o'qing. O'qishni maslahat beraman, o'qish kerak. Masalan, bir ikkita tanishlarim bor. Masalan, Azimjon Fayziyev ham universitetga kirgan, o'qigan, universitetdagi vaqtini bekor yo'qotib turganligini sezganda chiqib ketib olgan. Uni noto'g'ri qilgan demayman, lekin shu ham nima qildi? Ancha tajriba oshirib, nima qilib olgandan keyin, masalan, Polshaga borib, universitetda o'qib oldi. Azimjon Po'latov. Po'latov. Po'latov Azimjon. Sizga Azimjon bo'ladi-da o'shanga. Azimjon Po'latov. Shunaqa tanishlarim bor. Masalan, o'qib qo'ygan, anaqa qilib qo'ygan yaxshi, chunki universitet ham ko'p foydali anaqalar beradi-da, predmetlar beradi. Masalan, hayot faqat pul topish emas-ku. Kursdoshlaringiz bo'ladi, bir studentlik hayotini boshdan kechirasiz. Iloji bo'lsa, masalan, magistraturani o'qish kerak. Bakalavrdan o'qib turib, masalan, bakalavrni chetda o'qib turib, magistraturani chetda o'qish kerak iloji bo'lsa. Masalan, hozir o'qiydigan, o'rganadigan paytmi, o'qigan yaxshi universitetda. Mana bundan tashqari, masalan, Germaniyaga vizaga topshirganimda universitetni darajasini so'ragan. Anaqa bakalavr requirement bor ekan shunaqa. Bakalavr bo'lish kerak, universitet qanaqadir talablarga javob berish kerak. Qanaqadir onlayn platformada universitetlarda naqalar darajalar belgilangan, qanaqadir A4 mi degan darajadan yuqori bo'lish kerak universitet darajasi.
üniversite içindeki yine fakülteti derecesi. Uşanda mesela Milliy Üniversitede uşa Akhbarat Teknoloji Fakültesi doğru kiyen uşan gibi mesela uşa kirek bölgen miyim gibi vize alışım gibi mesela yana ne faydası var? Dersler şu an mı kasa oktu çile falan arzu mu? Ders bir şey mi yaşık mı? Cihan gerek istedim hadis. Dostan. Ben koşulama İbrahim Akın fikirleri gibi. Benden hem köp soruşken bu savallı. Aldan okumasızlık gerek derdim. Başladı okumasızlık gerek derdim. Çünkü biz yolumuz tofa gelmezdi. Bizge okuşu hazır arkada kap gitken için faydaları o şefette görünmezdi. Biz abo gelmezdi çünkü. Aşın avaynılarımız var. Dasturçiliğini terle gelmez. Lakin öyle yaparsam dasturçiliğini ben üniversite bir gelirken. Kirgenimde mi ekonomisi bulamam, bankta işleyemem de kirgenimde bir semestrge. Semestr bitti zor tarafı var. Birinci kursta size yönelişke biriktirip koymayın. Birinci yıl foundation kursu bu genç için. Ben az gene ekonomik okup gör, ben az gene biznes okup gör, ben de senge IT deyip her fırı fanlarını okutup görelim. O şen de sezgeme ekonomike men için doğru, menge doğru kıyması gibi. IT köprağı doğru gelişini, nümadırla yaratış köprağı kızıklıgını aynı şehirde düşünün. İkinci kursa IT'ni tanılıp, şuna akıllı yolumuzu tafa gelmişti. Özbekistan halatıya karar edilen bu sek, benimce köpçülü yaşlar benim halatımda kabul adı. Yani ozu gelecekte ne kılışını bilmedi. O şey yaşta. Üniversiteye girgende, kanakı yoldan geçişini bilmedi. Üniversite kanakadır yol yoruk görsatıp koyar. Aşına oğaynları görsatıp koyar. Hayat mecbur kılar dedi. Buna kadar fikir ki kanak kalıyız. Mende şuna soru soruşken de ben başka bir meslek edeyim ben de. Aynen ben. Bülent'in keyisi de halin skem kırmakken bu. Doğru mu? Ne? Ağız dastırlaş organ var siz. Dastırlaş organı yakışılır. İşke kırıp, kanakı borçtan katli nezir. İşke kırıp olup, İngilizce'ni bilmezseniz İngilizce'ni organı bir yıl özgü muhlat koyup, kendin çetil üniversitesi topşırır. Ve çetilde okuş. Lakanlığını bitti üniversitede okuş tavsiye etmezdim. Xüsusi bo'lsa yoki nima edi, anu davlatniki bo'lsin. Ayniqsa tatu. Chet elga chiqsangiz ham hayotni ko'rasiz, ham bakalavr diplomini olasiz, ham chet el ta'limini olasiz. Qo'lingizda kasbingiz bilan borganingiz uchun uncha-buncha yashashdan ham qiynalmaysiz nisbatan. Deb o'ylayman. Javob uchun katta rahmat. Shunga nima deysiz Jahongir aka yoki qo'shilaman sizning gapingizga, chunki bular hali üniversiteye kirmezsen yönelişlerini tanıla boğandı. Evet. Burada ne dedim, siz boy adamsınız. Ve karar ediyorsunuz. Şimdi pul taraftan demokçumaz mı? Evet. Hayati tecrübe taraftan siz ucu yolu tanıla boğandınız. Bu köpçülük de yok bunlar. Evet, yani, orası havas kılamamış. Ha, biz havas kılamış siz gibi olsun. Cüdyem, yakışı da vurdu siz. Gotta, rahmet cevabı için. Rahmet. Biraz önce soralım, uğrakmak iyiydi. Yani fakat biznes, avtomallaştırış maşallah ne dediniz? Avtomallaştırış biznesi uzun dünya boyunca bozor kıymeti kanca. Sizler yani kampanyalarız, hemen kampanyanı avtomallaştırış CRM tizimine şunlanadı mı? Yoki kuyaş enerjisi mi şunlanadı gen kampanyalar için mi? Rahmet, yaxşı savol. Az gün anaka bir işim gerekti doğru. Bizi kampanyamız software kampanyada. Yani şu an o SaaS dedik o, software as a service. Yani biz de yaratken proyektlerde şu plantasyalar kuruyduken, plantasyalarda elektriğini alınken yergeni klientlerle satıyduken, şuna kadar maşallah bizneste kampanyalar var, üç kıl, tör kıl kampanya var. Kimdir bu kampanyayı aladı da başkalarına satadı. Şu, yani energiyanı plantasyanı kuruştan başlayıp, ahirge faydalanan uçuga satıp, pulda alış, maşallah pul ne prosesdi, bizde proyekt avtomatlaştırdı. Şu sahada işlediğin kampanyalar bizde programı işletti. Başına hangi? Yani ikinci sorum bu arada, yani o startup başlayan ekan su. Yani bu soru hemme geyim. Cevap verdi geyim. Yani startup başlasın için, yani biznes bu içe, maliye bu içe, bilim buladıkken bu ise, dasturlaş bu içe, kançala bilim gereği. Yani IT sahasında, cemiyette bir nimalidir qismida muammoni hal qilar ekan sizda o'z g'oyangiz bo'lsa, dasturlash bo'yicha qanchalik bilim bo'lish kerak umuman? Agarda biznes strukturani yaxshi tushunadigan bo'lsangiz. Mana shu zo'r mavzuni ko'tardingiz-da, mana shu haligi tashagan linkingizda intervyuni ko'rdim-da. Aytgan xuddi shunga o'xshash savol bor edi. Ya'ni startup, hamma startup qilishga qiziqadi-ku, to'g'rimi? Startup qilish hammaning kallasida qanaqadir g'oyalar bor. Masalan, meni kallamda ham kamida 3 ta startup g'oya bo'lishi mumkin. Yoki undan ham ko'p bo'lishi mumkin.
Mana shu u haligi bilim bu haligi narsa. Nima deydi? Masalan siz to'g'ridan to'g'ri programmist bo'lib ishlamoqchi bo'lsangiz, agar o'zingizdan kuchli programmist yo'q, qanaqa tushuntirsam ekan. Qarang. Dasturlash qay darajada muhim degan savol berdingiz. Men masalan boshqa tomoniga ozgina e'tibor berib qo'ymoqchiman, sababi bu juda muhim mavzu. Startupni birinchi boshlashim kerakmi, kerakmasmi degan savol bor. Startupni boshlash qachon kerak? Qachon siz mana shu sohada kak ekspert bo'lsangiz, yoki bo'lmasam shu sohani bir eksperti bo'lsa yoningizda. Shunda boshlash kerak. Masalan, stomatologik skanaqaga qanaqada programma qilyapsiz? Deylik, shuna g'oyangiz bor, stomatologlarga programma qilib bermoqchisiz, ularni o'sha klientlar bilan ishlash jarayonini pol elektronlashtirib qo'yadi. Agar sizda bitta zo'r mana shu stomatologiyani zo'r biladigan, o'sha stomatologiyani ichida uzoq tajribaga ega, o'ziga o'xshash stomatologiyalarda hamma muammosini biladigan odamingiz bo'lmasa boshlamang. G'oya u, prosta uni natijani olmoqchi bo'lsangiz, o'sha yoningizda shunaqa odam bo'lish kerak. O'sha odam bo'lmasa, juda katta ehtimol bilan fail bo'lasiz. Undan keyin hali mutaxassis masalasida, masalan, programmist programmani darajasi bu komandani darajasi bilan to'g'ridan to'g'ri bog'liq. Agar komandada senior programmistlar bo'lmasa, yoki bo'lmasam bitta o'sha yaxshi kuchli programmist bo'lmasa, agar kompaniya o'sha komandani darajasi past bo'lsa, produktni sifati ham xuddi shunga to'g'ridan to'g'ri bog'liq bo'ladi. Yaqinda Amerika bozori uchun bitta anaqa bitta komanda yig'dikda, proyekt qilingandan keyin meni chaqirdi. Короче, fail bu bo'lgandan keyin chaqirdi meni. Nima qilgan? Bitta amerikalik anaqa, Amerikada yashaydigan o'zbek, Track kompaniya uchun programma qilaman degan, lokal bozordan komanda yiqqan 10-15 ta programmistlarni yiqqan, o'qitgan, boshqa qilgan, junior bo'lgan hammasi, anaqa tajribalisi bo'lmagan ichida. O'zi bitta oddiy fleet department degan department bor, ya'ni track trailerlarni boshqaradigan narsa bor. O'shani unga mobile app bilan bitta dashboard yaratgan. Mobile app bilan dashboardni yaratish uchun deta 1 yil oshiq, 1 yilcha vaqt ketgan, 60-70 ming dollar rasod qilgan, oxirida zapus qila olmagan, programma ishlata olmagan. Fail bo'lgandan keyin bolalar ketib qolgan, boshqa bo'lgan, qanaqa muammolar bo'lganda keyin meni chaqirdi. Borib ko'rdim. Ko'rsam, haligi domain driven development dedik-ku, bu haqda umuman tushuncha yo'qda. O'zi 3 ta obyekt bor. Track bor, trailer bor, driver bor. 3 ta biznesda o'zi obyekt bor-da, 3 ta obyektga 11 ta servis qurgan. O'zi 3 ta entity, 3 ta entity bor xolos. Shunga bir 11 ta servis qurganda, servislarni ko'payib ketgandan keyin, haligi muammo bo'lib ketgandan keyin, uni boshqarish uchun yana bir servislar qurganda. Qarochi, bitta kichkina muammoni topish uchun bir 5-6 tasi kirib ketib ham topa olmaydi, shunaqangi birani qo'yib ketgan. Yana uni Java da qurgan. Keyin ataqa qilib ko'rdingiz. Yo, Java o'zi qiyin tilda. Masalan, Pythonda odam muammoga vaqt sarflaydi. Java da ko'p vaqti anaqaga ketib qoladi. Masalan, Java da juda ham tajribali bo'lmasa, Java ni o'zi bilan ham ketib qoladi. Shuning uchun Java ni o'rganmayman, juda ham katta proyektlarga yaxshi, lekin bu bolalar bu komandaning xatosi ichida birorta tajribalisi bo'lmaganligi, haligi bilib-bilmasdan servis quraman deb o'zi mikroservis qurish har doim tavsiya qilinavermaydi-da. O'sha hali kichkina bitta proyekt uchun ham 11 ta mikroservis qurish juda ham noto'g'ri. Uni o'zi bitta oddiy kichkina servis qurishda o'zi obyomi anaqani, muammoni obyomi. Keyin nima qildik? Boshqatdan komanda yig'dik, o'sha 5-6 kishilik komanda yig'dik-da, o'shani 2 oyda boshqatdan yozib chiqdik, polni appni ham, anaqani ham boshqatdan yozib chiqdik. Zapus ko'p ketdi proyekt. Ya'ni o'sha muammoni to'g'ri tushunadigan, o'sha arxitekturalardan unchamchi xabari bor, komandani darajasi yaxshi bo'lishi kerak. Success bo'lish uchun. Hali aytganingizda o'sha boshlash uchun domain expert kerak. Domain expert bo'lmasa ham zapus bo'lmaydi. Marketingni bilganingiz, moliyaviy tomonlarni bilganingiz yaxshi, lekin aynan o'sha muammoni zo'r biladigan nima qilish kerak. Yana bitta misol. Haliga aytdim-ku, Delphi'da rasa-ko'p proyektlar qilganman, kechasini uxlamay kod yozganman. Haliga boshimdan o'tgan narsa shunaqa bo'lganki,
buxgalteriyaga boshqaga proyektlar qilganman. Hech qaysini sota olmaganman normalni. Bir ikkitaga sotganman, u ham anaqa ko'nglim to'lmagan. Lekin avtosalondan zakaz bo'lgan. Toshkentda bir 5-6 ta avtosalon ishlatgan, o'sha proyektda proyekt qilganman avtosalondan. U qanaqa bo'lgan? Avtosalonda ishlaydigan bitta aka kelganda o'zi polni proyekt boshidan oxirigacha muammoni qo'yib bergan. Har bitta narsani qanaqa bo'lishini aytib turganda, biznes analitik bo'lganda. Biznes analitik domain ekspert bo'lganda. Xuddi o'shanaqa. Domain ekspert bo'lganligi uchun haligi proyekt ham zo'r chiqqan, zo'r ishlagan. Keyin uni butun respublika bo'yicha sotganman haligi proyektni. O'shani adashmasam 4 yil, 5 yil mana shu avtosalonlar raza ishlatganmiz. Lokal setda ishlardi, sentralni bazasi bor edi, anaqa ishlardi. Shuncha qilgan proyektlarim ichida eng kichinasi shu o'zi aslida. Ali Delfi'de başkada. Lakin en zor satılgı neyim şu? Sebabı ki domain expert'ı varlığı. İşte aynı. Domain expert'ına tercüme kılıyorduk mu? İçki mutakasis buladı mı? Şu sahanı yakışı bilediğin adam. Ha. Mesela buğaltıya proyekt kılmak çok sevdi. Zor buğaltıya yanınızda buluş gerek. Stomatoloji yakılamazsa zor stomatoloji. İşte domain degani shu sohada, endi hali muammo deymizmi, muammo desak endi sal torib qoladi ma'nosi. Aynan shu soha eksperti. Soha eksperti. Soha mutaxassisi. Soha mutaxassisi. Zo'r. Zo'r nanoq. Shunaqa shu startup boshlamoqchi bo'lsalaring, obязательно mana shu narsaga e'tibor qilinglar, bo'lmasam pullaringni, vaqtlaringni bekorga sarflamanglar. Voy aytdingiz-ku, 1 yil ishlagan, 60 ming, 70 ming ketqazib olgan deb. 2 oyda qilganingizga nech pul ketdi? Siz oyligingiz hamma-hammasi bilan. Kamandan ofshi rasxodi gideta bir 10 ming atrofida edi. 10 ming. Bir oylik rasxodi. Bir oylik, 2 oyda 20. Boring yana gideta. Bunda narsalar bilan 30 ming bo'lsa. Ana, biznesmen degan zo'r insight bo'ldi. Bunaqa, o'sha kamandan darajasi muhim. Zo. Shuning uchun bilish kerak. Yana savollar bor? Assalomu alaykum. Avvalambor xush kelibsizlar. Men ismim Diyorbek. Shu yerda BDP Akademiyada Python bo'yicha o'qiymiz. Savolim bu bilan savoliga o'xshashroq. Hozir siz aytdingiz, ozgina savollarimga javob topdim, lekin ozgina yana joylari bor. Mana bizda startup bor deylik. Startup bor. Domenni eksport bor. Ya'ni o'zi o'sha muammoni ko'tarib kelgan odam o'zi asosan xohlaydi-da shu narsani, proyekt, to'g'rimi? Muammoni ko'tarib kelyapti bizga, dasturchi sifatida muammolarni qo'yib beryapti. Lekin u dasturchi emas, tushunmaydi. Faqat muammoni olib keldi-da. Endi biz dasturchi sifatida atrofimizda komandamiz bor. Aynan uni siz haligi arxitekturada ishlaganligingiz uchun aytayapman. Arxitekturasini noldan tortib boshigacha asosiy, umumiy, hani maydalab emas, umumiy tarzda nimalarga ko'proq e'tibor berib va nimalarni bir-biriga bog'lashimiz kerak. Misol uchun Postgres'daligi databazani bilishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun backend, frontend bu narsa deyiladi. Arxitektura sifatida nimani maqsad bera olasiz bizga? Umumiy darajada nimalarni biz hisobga olaylik ko'proq. Proyektni olgandan keyin muammoni yechish uchun. Tushundingizmi? Qarang, shuning uchun haligi boshidan arxitekturani o'ylash kerak, lekin agar proyektingiz kichkina proyekt bo'lib turgan bo'lsa, auditoriyasi, ya'ni foydalanuvchilar unaqangicha ko'p bo'lmay turgan bo'lsa, haligi mikroservis arxitekturasi haqida ketib qolmaslik kerak. Chunki aytdimki, o'zi kichkina proyektga mikroservis qurib tashlagan. U ham noto'g'ri. E'tibor berish kerak bo'lgan narsa stekni to'g'ri tanlash. Undan keyin masalan backend nima deb yozasiz, frontend nima deb yozasiz? Backend va frontend hozir alohida yozilyapti. Shu yaxshi approach. Chunki backend va frontend ilgari faqat uni mana bu frameworklar ishlatardik, Django nimalar, ular backend frontend bitta anaqada qolardi-da, Django'ni o'zining templatelarini ishlatardik. Unaqa nimani bo'lish qiyinroq bo'ladi. Agar backend alohida, frontend alohida qurilsa, backendni bo'lish unaqa qiyin bo'lmaydi. Xo'p, keyin yana muhim narsa arxitekturada e'tibor berish kerak bo'lgan narsa backendni yozib turganda biznes logikalarni tullarga bog'lab tashlamaslik kerak. Masalan, Django framework shunaqa frameworkki, hamma narsani qilish mumkin-da anaqasida. Endi juda ko'p nimasa qo'shib nimalar ko'pda imkoniyatlari. Haligi masalan, men ochiq Django'ni yomon ko'raman. Demalar.
Yok. Java'ni yomon ko'ramiz, Django'ni yomon ko'ramiz. PHP'ni ham boshda yomon ko'rdik. PHP'ni boshda yomon ko'rdik. Framework, yo'q, shunaqa narsaki, faqat Delphi zo'r. Tullar anaqa qiladi, o'ziga bog'lab olishga harakat qiladi-da. Tool yaratuvchilar sizni biznesingizni o'ziga bog'lab olishga harakat qiladi-da. Siz anaqani ushlashingiz kerak. Hamma narsani Django'ga tiqib tashlasangiz, ertadan keyin masalan, kodingizni olib turib, Python'ni masalan, FastAPI asinxronli frameworkni ishlatib quraman desangiz, o'sha sizga juda qiyin bo'ladi toollarni sen chiqarib olish. Yoki bo'lmasam masalan Django'da serializerlar degan narsa bor, mana Python'da bo'lar ekansiz. Serializerlarni ichida haligi save update'larning hamma narsasini o'zining ichiga qurib tashlagan. Haligi serializerni save deb chaqirib borsangiz bo'ldi, hamma narsani qilib o'zi saqlab tashlaydi. Lekin ertadan keyin masalan 5-6 joyda save'lar bo'lib qolganda siz haligi hamma yerda refactor qilib chiqishingiz kerak bo'ladi. O'shaning uchun bitta yaxshi anaqa biznesni toolga bermang, oddiy qaytganda. Ya'ni sizda bizatilni masalan Java'da o'zi nima bor? Servislar bor, service layer bor. Lekin masalan Django'da anaqa narsa yo'q. Django'da masalan MTV deymizmi? Fat model principle'ni taklif qiladi Django, lekin fat model principle kattaroq loyihalar uchun to'g'ri emas. Hamma narsani modelga tiqavorish ham noto'g'ri. Biznesni alohida Python klasslarda yaratib, Python klasslari ichida logikalaringizni yozib, o'sha klasslarni masalan view'larda chaqirishingiz eng to'g'ri bo'ladi. Ya'ni xohlagan payt Python klassni boshqa firmaga ko'chirib ketishingiz mumkin-da, lekin siz agar logikani anaqa toollarga berib tashlasangiz, u toollarni ham ko'chirib olib keta olmay qolasiz. Yoki tool yangi versiyasi chiqib turgan bo'lsa, siz uni hamma yoqda refactor qilib chiqishingiz kerak bo'ladi. Masalan, shunaqa bo'lganda Django'da qaysi versiyasida haligi serializerlarda aynan bo'lgan shunaqangi. Yangi versiyasiga Django'ni upgrade qilamiz deganimizda biz ancha vaqtimiz ketgan, hamma serializerlarni refactor qilishimiz kerak bo'lgan. Xo'p. Demak, bitta taklif logikalardan onda saqlang. Logikalarning iloji boricha import, tayyor modellar qanaqadir bor. Men hozir Python o'qiyotgan bo'lsam, ozgina sekinligini, boshqasini bildim-da. Hozir to'g'risini aytsam, Golangni o'rganyapman. Bir xil payt. 1,5 soat, 2 soat o'rganishga harakat qilyapman. Bunga ham iloji boricha nima qilamiz? Golangda misol uchun mikroserverlar i asinxron ishlaydigan nimalari bor ekan. Misol uchun oddiy bitta go rutinlar bor. Go rutinlar o'zi asinxron qilib beradi. Go by default asinxron. Ha, qo'ysangiz ham ancha ishlaydi, juda tez ham ishlaydi deganda, misol. Men e'tibor berganim asosiy to'g'ri, endi dasturchilar erinchoq bo'ladi. Tayyor narsani iloji bo'lsa olib ishlatib qo'yish kerak, lekin biznes protsessimizda biz obyektlarimizga alohida o'zimiz klass yozganimiz ma'qulroq o'zi aslida. To'g'rimi? O'zimiz logika qilib, algoritm agar yaxshi chiqsa, misol uchun boshqalarga nisbatan demoqchi emasman, ular baribirdagi kuchliroq bo'lishi mumkin, lekin bir xilgi joylarda o'zimiz misol uchun klasslar yaratib, misol uchun ana shu o'zimizni klasslarimizni ishlatganimiz menimcha ma'qulroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Biznes logika deganim o'sha anaqa borda arxitekturada application layer deymiz, business layer, domain layer deyiladi, keyin persistence layer, ma'lumotlar saqlash persistent. O'rtada logika asosiy, masalan hozir stomatologiya desak, masalan stomatologiya bilan bog'liq narsalar bu biznes qatlam, lekin requestlarni kelishi, uni validatsiya bo'lishi, ma'lumotlarni qanaqadir konvertatsiya qilish, boshqalar serializatsiya, deserializatsiya, bular bu application layer narsalarida. Bunaqa narsalarga anaqasi bor. Men aytmoqchi bo'lgan narsa aynan o'sha stomatologiya bilan bog'liq logikalar borku, biznes bilan bog'liq narsalarda alohida klassni saqlang. Hamma narsani noldan yozib chiqing yoki qanaqa qiling demayapman. Ishlatish kerak, toollarni ishlatish kerak, hamma narsani ishlatish kerak. Lekin rasman biznesni nimaga berib yubormaslik kerak. Toolga berib yuborish kerak emas. Haligi savolingizni tugatib qo'yaman, javobni bir qismini aytdim, haligi kallaga kelgan bir qismini aytdim. Yana e'tibor berish kerak bo'lgan narsa. Masalan, warehouse management tizimini qurdik deb aytdim-a, to'g'rimi? 2 yil oldin o'sha bitta lokal anaqaga ozgina konsultant bo'lib arxitekturani o'qib berdim. Uni skopi juda katta edi. Ya'ni masalan arab davlatlari uchun aytda requestlar soni juda ko'p, patok juda katta va foydalanuvchilar, ya'ni tizimga talab kattada. Shuning uchun mikroservis qurdik. O'sha yerda siz aytgandek Golangda ikkita servis qildim men. Bittasi avtorizatsiya uchun, yana bittasi nimadir servis qildik-da, API gateway bilan qildik o'shani. Lekin shayda ham bitta xato bo'lgan, men Golangni tanlaganim xato bo'lgan deb o'ylayman hozir.
Sababi yo'q, go'lang yomon demayapman. Sistemani sekin ishlashi bu tool bilan bog'lash unchalik ham to'g'ri emas. Masalan, go'langda ham juda sekin ishlaydigan kod yozish mumkin. Pythonda ham, любой tilda, Pythonning o'zida ham juda ham tez ishlaydigan kod yozish mumkin. Masalan, bitta middleware qo'yib qo'ysangiz, go'langda yozgan servisingizga bitta oddiy middleware qo'yib qo'ysangiz, Pythondagi servisingizdan ancha sekinlashib ketishi mumkin. Hamma requestlaringiz keladi, hali middleware obrabotka o'tadi, masalan, ozgina noto'g'ri kod yozib qo'ysangiz, yo'lga qanaqadir noto'g'ri to'siq qo'yib qo'ysangiz, sekinlashib ketadi sistema. Ya'ni любой фреймворк, masalan, Django mi, Python mi, boshqa frameworklar mi, yo Go mi, Pythonni yoki o'sha nima servisingizni pustoy oddiy servis qurib turib, run qilsangiz, hech qaysi frameworkda requestlar deyta bir 10 millisekund yoki 5 millisekunddan ko'p vaqt olmaydi. Bitta request, masalan, ba'zan 1 sekund, 2 sekund yoki bo'lmasa 10 sekund bo'lib ketadi-da. Lekin e'tibor bersangiz, aytdi, anaqani frameworkda olay turgan vaqti o'zi bir 5, maksimal 10 millisekund. Agar middlewarelaringiz ko'p boshqa bo'lsa-da, bu nima deydi? Bu agar sistema sekin ishlasa, aybdor tool emas, framework emas. Bu o'zingiz, chunki u kodni to'g'ri yozish kerak. Kodni to'g'ri yozish kerak. Request kelishdan tortib responseni qaytib ketishgacha bo'lgan protsessni tahlil qilish kerak. Masalan, Django da sezmay qoladi, database requestlar soni juda ham ko'payib ketadi. N plus 1 issue deymiz. Masalan, shunaqa narsalarga hushyor bo'lish kerak. Masalan, algoritmlarda big O degan narsa bor, to'g'rimi? Big O. Masalan, big O ni tushunish juda muhim kod yozib turganda. Sababi agar siz bilib bilmay big O ni hisobga olmasdan kod yozib qo'yotgan bo'lsangiz, aynan ushayiz qaysidir vaziyatlarda juda ham og'ir bo'lib, juda ham ko'p anaqalar bajarib olish mumkin. Ushanchi masalan, ba'zan paginationlarda yoki bo'lmasam listlarda olib turganda database ketayotgan requestlarni qarash kerak, o'sha SQL'larda qanaqangi zaproslar ketyapti. O'sha narsalarga e'tibor berib, agar bazaga jo'natadigan zaproslarni to'g'ri boshqarsangiz, o'sha algoritmlarni to'g'ri bilsangiz, sizni sistemangiz qaysi tulda ishlatishingizdan qat'iy nazar tez ishlash kerak. U sekinlashmaydi. Xo'p, demak, database anaqa biznes logikani anaqa yopib chiqdik. Bitta anaqa. Ikkinchi nima? Savolingizga javob, demak, requestlar anaqani, nima deydi, sistemaga qo'yiladigan talabni hisobga olasiz arxitektura tanlashda. Masalan, agar sistema bitta oddiy sayt yoki bo'lmasa bitta kichkina proyekt yoki bo'lmasa bir anaqa bo'lib turgan bo'lsa, kichiroq proyekt bo'lib turgan bo'lsa, unda unga bir qanaqadir high level narsalarni ishlatish shart emas. I yana bitta keyingi kommentariya, ana FFA prinsipi bor. Fix time, fix budget, flex scope degan narsa bor. O'sha FFF ni buni o'qisangiz, bu proyekt yaratishda, ya'ni hozir mana agile ishlatamiz-ku, Kanban, Scrum, to'g'rimi? Mana shunaqa metodologiyalar ishlatamiz. Shunda ya'ni siz tezroq klientga berib olishingiz kerak. Proyektni masalan 0 dan tayyor bo'lguncha development qilavermasdan iloji boricha qanaqadir vaqtni belgilaysiz, qanchadir byudjetni belgilaysiz-da, keyin scope'ni anaqa boshqaraverasiz. Scope'ni kichinlashtirasiz-da, scope'ni kichinlashtirib masalan 2 haftada yoki 1 oyda nimadir tayyorlab berib yuborasiz klientga. I u yoqdan feedback kutasiz. Feedback olasiz-da, o'sha narsani tugatib olganingizdan keyin yana bitta scope olasiz-da. Yana byudjetni belgilab turib, yana anaqani belgilaysiz, time'ni belgilaysiz, nima belgilaysiz, ketaverasiz. Ya'ni o'sha FFF prinsipi juda ham yaxshi anaqa. Proyekt qurishda qo'llaniladigan. Hozircha shu 3ta anaqa berdim sizga. Bizni so'rab qo'ying. Ha. Yo'q. Men uzr so'rayman. Noto'g'ri gapirgan bo'lishi mumkin ba'zi joylarda. To'g'ri tushunasiz. Hozir, ya'ni oldindan desktopda aytganingizdek, desktopda ishlaganda Java Swingda applicationlar executable faylda desktop applicationlar esa keyinchalik backend ko'rib o'tganmanda. O'shanda to'rt narsa bilaman xolos, o'sha database yozish kerak, select, insert, update, o'sha keyin delete, ya'ni to'rtta narsada juda ko'p vaqtim ketganda. Keyinchalik nimaga qiziqib qolganman? Shuni orqasidan design patternlarga qiziqib qolganmanda. Arxitektura jihatdan keyinchalik design principle, design patternlar ko'rgandan keyin menga qandaydir yorug'lik paydo bo'lganda, siz qanaqa maslahat berasiz? Qachondan o'sha dasturchilar umuman dasturlashni boshlaganlar design principle yoki design patternlar o'rganib boshlash kerak? O'zlaringiz qay darajada foydalanasizlar?
Umumi savolim shu. Zo'r. Javob chaqildin, aha. Zo'r savol. Aha. Dizayn patternlar, dizayn prinsiplar bu o'sha eng yaxshi ko'radigan narsalardan bittasi. Shu universitetda shuni bizga o'qitmagan ekan. Inhadan kelgan bir bola biz o'qiymiz universitetda dedi-da. Men xursand bo'ldim universitet shu narsani o'qitar ekan. Masalan, dizayn patternlar muhimmi, dizayn prinsiplar muhimmi? Nima deb o'ylaysiz? Ikkisi ham muhim. Qaysi biri muhimroq? Prinsiplar muhim. Prinsiplar muhim, to'g'ri, konechno. O'sha prinsiplarni bilmasdan, patternlarni bilmasdan noto'g'ri kodlarni ko'p yozganmizda. Masalan, customer degan obyekt bor-da, customer obyekt ichiga haligi fat model prinsipidan foydalanib turib, send email, send sms degan metodlar qo'yib tashaganmiz masalan-da. Bu keyin shu patternlarni o'rganib, boshqa qilib, prinsiplarni bilib, uni o'qigandan keyin shunday xatolarni ko'rganmiz. Ya'ni qachon o'rganishni boshlash kerak degan savolingizni qanday javob berish kerak? Bilish shart bo'lgan narsa-da bu. Qancha tez o'rgansangiz shuncha yaxshi. Qancha erta o'rgansangiz shuncha yaxshi. Realni bir klientga beray turgan loyiha ustida ishlayapsizmi? Loyihangizga qanaqadir klient ishlatish kerakmi? Siz ularni o'rganib chiqishingiz kerak. Dizayn pattern, dizayn prinsiplarni, xatiyabi prinsiplarni yaxshilab tushunib olishingiz kerak. Prinsiplar bilan to'g'ri kod yozishda bu. Kodni to'g'ri joyda saqlash, to'g'ri struktura qilish. Dizayn patternlarni bilish bu sizga muammoga oson yechim topishingizga yordam beradi. Chunki o'sha Gang of Force'da o'sha 23 ta anaqa qilgan nimasi bor, patternlari. Bu dizayn patternlar o'sha hayotdagi muammolarni o'sha gruppalaganda 23 ta gruppaga yig'ib turib, o'shalarga yechimlar bergan. Endi siz patternlarni bilsangiz, sizga любой muammo kelsa, klient tomonidan yoki proyekt qilyapsiz, qanaqadir muammoni yechyapsiz, sizda o'sha kallangizda qanaqadir shablonlar bo'ladi. Mana yerda demak singleton kerak bo'lyapti. Masalan, singleton ishlataman deysizda, o'sha siz qanaqadir discovery qilib o'tirmaysiz, yangi narsa yaratib kallangizda bir ana strukturalar qilib o'tirmaysiz, chunki sizda kallangizni bilasiz, o'sha singleton mana shu bunga to'g'ri keladi. Singletonning o'zi anaqasi bor. Yoki masalan strategy pattern. Masalan, har xil behaviorlar bor-da, behaviorlarni manage qilish kerak. O'sha siz bilasiz, bu strategy pattern-ku deysiz, o'zingizdan mazza qilasiz. To'g'ri kod yozasiz. Haligi kodingiz qanaqadir nima deydi? Anaqa bad kod bo'lib ketib qolmaydi. Sizdan keyin o'qigan odam ham ana xursand bo'lib bunday tushunib o'qiydi-da. O'shaning uchun aytadiki, haligi orqangizdan siz kimdir qo'yib yurmaydi, kim kodni yozdi deb. O'shaning uchun to'g'ri yechim qo'llashda, muammolarga to'g'ri aniq qilishda, oson yechim topishda dizayn patternlar, dizayn prinsiplar juda muhim. Sizlar shunga bog'liq yana bitta savolim bor. Ya'ni, masalan, men o'zim tajribamdan kelib chiqib, ya'ni o'zim ham PDP'da o'qib, ya'ni boshda biz ham dizayn pattern prinsiplarida qisman o'rganganmiz. O'tganingizda 23 ta pattern prinsiplar ham masalan bir-biriga mos kelmagan joylari bor. Masalan, dryda yoki yakni qismlar qaysi bir prinsiplarda hali nima deydi? Marketingda bor, tanlov ko'p berilsa, tanlovdan voz kechiladi deydi-ku. Tanlovni bo'lsa? Tanlov ko'p bo'lsa, tanlovdan voz kechiladi. Masalan, qurayotganda aniq bilmaganim uchun qaysi prinsipda foydalanib turgani, masalan, aniq tushmasligi mumkin-ku. Qaysi prinsipda yozilyapti, masalan, Basbet singletonni buzish kerak bo'lgan holatlar bo'ladi. Ya'ni, prinsipda masalan, o'z holatda singleton prinsipini buzishim kerak bo'lgan holatlar bor, yechim qilishim kerak. Shuna holatda qana yo'l tutgan yaxshi? Proyektni umumiy qurib olganimdan keyin patternlarga yoki prinsiplarga solishtirib chiqam yaxshimi? Yoki boshidan o'sha prinsiplarda endi nisbatan ko'p vaqt ketganda, men qaysi prinsipda qilayotgan, qaysi solishimda olayotgan degan, unga ham ko'p vaqt ketgan o'ylanishga. Oxiri natijada o'sha proyekt qilmaslikka qaror qilib qo'ygan, shunaqa paytlarimiz ham bo'lgan. Chunki juda ko'p o'ylashga vaqt ketib qolgan. Siz prinsipal patternlar haqida juda ko'p o'ylamang-da. Siz muammoni yeching. Muammoni yechingda kodingizga qarang. Kodingiz o'zi masalan patternlar, masalan singleton prinsip, patterni, masalan singleton pattern yoki strategy pattern yoki boshqasi. Ularni bilishingiz siz muammo yechay turganingizda avtomatik yechimlarni kallangizga beradi. Siz u muammoni yechay turib qaysinga tushadi deb qidirmaysiz. U haligi hammasini ko'rib chiqib qaysinga tushar ekan deb qidirmaysiz.
U siz anaqalarni bilsangiz, muammoga yechim qidirib turganingizda avtomatik o'zida anaqa paydo bo'ladi. Siz u qaysinga tushishini o'ylab, buni nima qilish kerak emas, aytdi, qaysidirgadir mos kelish kerak degan narsa ham yo'q. Xolosangiz o'zingiz yangi pattern yaratib, shuni qo'ring. Chunki muammo maqsad nima? Maqsad shu muammoni yechish. Muammoni yechishga birorta pattern to'g'ri kelmasa, pajolisda o'zingiz yangi pattern yarating. Prinsiplarni buzmang lekin. Bo'ldi. U sizga mos kelish shart emas-ku. Muammo to'g'ri yechsangiz bo'ldi. Assalomu alaykum. Ismim Bunyod. Milliy universitetni tugatganman. Hozirda Insurance on sug'urta kompaniyasida dasturchi bo'lib ishlayapman. Ishlayapman. Meni asosiy savolim shundan iborat ediki, o'zim fizika yo'nalishini tugatganman. Endi ko'pchilik talabalar boshqa yo'nalishlarni tugatadi-da, dasturchilik bilan shug'ullanyapti hozirda. Bozorda shunaqa shaxslarga bo'sh ish o'rinlari qanday, talab qanday, shu haqida savol bermoqchi edim. Bozorda bozor anaqaga qarab o'tirmaydi. Ya'ni qaysi sohani bitirgansan, nimaga qarab o'tirmaydi. U dasturchilar bozori shunaqa zo'r bozorki, bilsa ishlaydi, u diplomiga ham qarab o'tirmaydi. Shu muammoni yecha olsa, o'sha pozitsiyada ishlaydi. Lekin yaxshi anaqani ko'tardingiz. Sababi tanishlarim bor-da mana, Centrobankda ishlaydi. Masalan, bitta misol, Centrobankda ishlaydiganimda tanishim bir kun keldi-da, Ibrohim aka, men dasturchi bo'lmoqchiman dedi. 5 yil oshiq tajribasi bor. Matematikadan jahon olimpiadalariga chiqqan bola, juda ham kuchli bola. Shu bola Markaz bankdagi ishini tashab chiqib ketdi-da, dasturchi bo'lib ishlab yuribdi. Yana bittasi, bunaqalar ko'p rasa. To'g'risi, menda kamida bir 5-6 tanish bor, shunaqangi, o'zi boshqa sohada ishlagan, boshqa sohani tajribasi ham ancha-da, banklarda ishlagan yoki masalan bir temir yo'lda ishlaydigan bor masalan, o'qituvchilari bor. Nima qilyapti? Siz ham mana chetlarda yurdingiz qanchani o'qib. Shu o'zini sohasini tashlab turib, dasturlashga o'tib ketganlar ko'p. Bu nima deydi? Kollejdan kelsa, o'sha sohaga qiziqishingiz yaxshi bo'lsa, o'xshay turgan bo'lsa, yaxshi. Bozor u nimaga qaramaydi? Siz nima qila olishingizga qaraydi. Bilimingizga, qaydan kelganligingizga, kimligingizga qaramaydi. Aytmoqchi bo'lganim, ya'ni ham o'zini sohasini yaxshi biladi, ham dasturlash sohasini yaxshi biladigan insonlarga demoqchi edim. Ya'ni diplom bor yoki unaqa insonlarga emas, shu sohada ikkita sohani ham yaxshi biladigan insonlarga. Ha, tushundim sizni. Ha, men haligi moliyada ishlaganimda 200 dan oshiq buxgalterni dasturlashga o'rgatganman-da, programma ishlatishga. Haligi buxgalterlarga buxgalteriyani o'rgatib, o'zim buxgalter bo'lib ketganman-da. Ana shu ostatkadan balansgacha olib borib berardim buxgalterlarga. Bo'lmasa ular buxgalter. O'shaning uchun hozir qaysi super ispachmi yo hozirga qanaqam qayga borsam, buxgalteriya bilan bog'liq narsalar bo'lsa, qanaqadir otchetlar bilan bog'liq narsalar bo'lsa, qanaqadir hisob-kitob bilan bog'liq narsa bo'lsa, siz menga beradi. Chunki uni backgroundimda ko'rgan, buxgalteriyani bilganligim uchun. O'shanga bu yaxshi. Masalan, ilgari nima bo'lardi? Hozir ham shunaqangi, masalan, adashmasam Amerika, Yevropa davlatlarida o'sha boshqa sohani ham yaxshi biladigan kadrlarda nimasi qimmatroq bo'ladi narxi. Ya'ni faqat dasturchi emas, masalan, buxgalteriya yoki masalan marketing yoki masalan shu qanaqadir boshqa soha, o'sha kompaniyani, o'sha loyiha uchun kerak bo'lgan soha bo'lsa, bu katta plus bu. Boshqa sohalarni bilib, uni ishlashi ham. Shunaqa qilib tushunsam bo'ladimi sizlarga qaydi? Ha, xuddi shunday. Xuddi shuni naql model olib bilasizlarmi yo'qmi? Hamma universitetda yo'nalishdan qat'iy nazar bizda davlat universitetlarida ekonomika fakulteti bor. Ekonomika bor. Chunki hamma yo'nalishda ekonomika kerak deb hisoblashganda, hozir sekin-sekin hamma yo'nalishda IT fakultetni ochib qo'yishdi. Hozircha nomiga. Ideya shu. Shu, mana shu yo'nalishda o'qiyapsanmi? Anaqani IT ni bilib qo'y. Bu haligiga o'xshaganda, masalan, doktor bo'lsang ham kompyuterni bil. Shofir bo'lsang ham kompyuterni bil. Janaqang, bilgan yaxshi, boshqa sohalarni bilib o'qigan ham yaxshi. Assalomu alaykum. Bu savol Jahongir aka edi. Xo'p, chet el mamlakatlariga o'qishga ketish maslahat berildi. Xo'p, Jahongir aka, masalan, siz Germaniyada adashmasam unda oldin ishlagan sana ko'ndida. Xo'p, savol shu edi. Xo'p, ham dasturlashga o'zim backend dasturchiman, ham
ham dasturlashik ham universitet tursa, universitetda qaysi darajadagi universitet tanlagan yaxshi? Topmi yo oddiyroqmi? I qanaqa prioritet qo'ygan yaxshi? Savolingizni to'g'ri tushungan bo'lsam, ham ishlamoqchisiz, ham o'qimoqchisiz. O'shanga qiyin bo'lib ketmasligi uchun universitetni ham sal deydi, toplariga qo'rqib turibsiz tushungan. Da, shunaqa. To'g'ri qo'rqyapsiz menimcha. Ayniqsa level up. Yo'q, pastroq bo'lgan sari qiyinroq bo'lar edi, agar men tajribamdan kelib aytadigan bo'lsam, bakalavrda ko'proq o'qiysiz, magistraturada sal ozroq o'qiysiz, 5 yil undan ham ozroq o'qiysiz, lekin PhD'larda ilmiy ish qilganingizda qiyinlashib ketadi ular ham. Professorlar sizdan talab qilishni boshlaydi va hokazo. Shunga sal o'rtaroqni olganingiz, menimcha, agar ham ishlamoqchisiz, ham o'qimoqchi bo'lsangiz, ayniqsa full time ishlayman desangiz, menimcha top universitetga kirmagan ma'qul. I qaysi mamlakat tanlagan yaxshiroq? Masalan, Yevropaning o'zidan. Sizda masalan Westminster tajribasi bo'lgan bo'lsa, nu Germaniyada, Germaniya, Polsha, Latviya degan mamlakat. Germaniyada o'qish zo'r, sababi juda ham arzon. O'sha tarafdan, sifati dahshat, lekin hamma kelib, lekin ishlashga ruxsat yo'q deydi. Ishlashga ruxsat yo'qmi? U tarafini men bilmayman, o'zim o'qimaganman. Ruxsat bormi, yo'qmi? Polshada mana Azimjonni men taniyman. Azimjon o'qib yuribdi, ishlab yuribdi. Bemalol ko'tardi o'sha o'zi borgan universitetda. Yana kimni taniymiz Ibrohim? Ishlab o'qib yurgan bolalar. Amerikada hamma ishlaydi deyarli, chunki Amerika qimmat. 20 soatga ruxsat bergan Amerika. Hamma ishlaydi. Lekin MIT'ga kirsangiz, Harvardga kirsangiz, Stanfordga kirsangiz, ras o'shunaqa joyga kirdingizmi? Menimcha bor kuchingiz o'sha yerga qaratishingiz kerak deb o'ylayman. Keyin bitta savol bordi. Siz Anacondada katta ehtimol bilan data scientistlar bilan ishlagansiz. I masalan backenddan data scientistga masalan change qilmoqchi bo'lsa qachondir? Backend darajasida qaysi sferalarni improve qilgan yaxshi? Kuchaytirgan yaxshi? Men data science bilan shug'ullanmaganman, shunga sizning savolingizga yaxshi javob bera olmasam kerak deb o'ylayapman. Tushunarli. Sizda tajriba yo'qmi Ibrohim aka? Menda umuman unaqa tajriba bo'lmagan. Biz data scientistlar bilan bitta ikkita bor, lekin biz asosiy qiladigan ishimiz ana shu data scientistlar uchun tool'lar yaratishda. Data science komandasi uchun tool'lar yaratish. Napрямую data science ish qilmaymiz biz. Chunki unaqa tajriba bo'lmagan. Data science bo'yicha-chi, uni anonimiz gapda kommentariya bor. Hali universitetda desku. Agar Polshani tanlasangiz, iloji boricha xalqaro talabalar ko'proq institut tanlang. Sababi shu, masalan, Azimjonlar bilan ham gaplashganimizda o'sha birinchi kirgan joyi ko'proq mesniy bo'lgan, tildan qiynalgan. O'shancha masalan, o'sha qaysi institut tanlasangiz ham o'sha xalqaro anaqa darajasi nima? Xalqaro talabalar ko'p, boshqa davlatdan talabalari ko'proq anaqa tanlasangiz qiynalmaysiz. Data science bo'yicha bir ikkita neuronal networklarni ishlab ko'rganman. Anov nimada data science algoritmlarining tagida anaqa turadi. Linear algebra. Linear algebra turadi-da, linear algebrani agar yaxshi o'qigan bo'lsangiz qiynalmaysiz. Lekin linear algebrani bilmasdan turib ham data science o'qib ketishingiz mumkin. Chunki hozir shunaqa anov algoritmlar tayyor nimalar ko'p. Ko'p narsani hali bitta chaqirib qo'yib, masalan, model train qilaman desangiz ham tayyor metodlar bor, frameworklar bor. Shu tullarni chaqirib, faqat anov qaysi anaqaga tushishini bilsangiz bo'ldi. Qaysi algoritmni to'g'ri tanlay olsangiz, o'sha narsa anov bo'ladi. Endi lekin hali nima deydi? Rustam bor edi aytganda, data science. Super specialistda kuchli data science bor, Agzam Rustam degan, juda ham matematik bilimi ham juda yuqori, kurslar ham o'tgan bir nima qilib. Shu ya'ni agar o'sha linear algebrani yaxshi bilsangiz, o'qib qo'ygan yaxshi. O'qisangiz, tushunib qilasiz-da, maza qilasiz, qilgan ishlaringiz natijasini yaxshi qilasiz. Savol bunaqa edi. Data scientistga coding qanchalik kerak? Coding siz hozir data science ishlab chiqa olmaydi. Coding qaysi joygacha, masalan, OP gacha, database gacha yoki qaysi frameworkni ham bilish kerak. Lekin shu data science'lar bir ikkita kodlarni ko'rganman, yomon kod yozadi. O'zi data science juda ham tushunish qiyin-da, hali bad code deymiz-ku. Data scientistlar nimaga Python tanlagan?
Çünkü Python'da yazış olsun. Yazış olsun. Lekin hali abstraction layer'ları içme hiç bir anakanı. Hali bir nersa Jeremy degan onu Kaggle'da asosçısı var. Fast API'da asosçısı. Ha yok. Fast API. De adlı bir bala bizge okşaydı. Yok. Ano Jeremy degan var ki. Kim o işe? Kaggle'da nimalarda tuturadı. Yok tanrı. Menimcha o'shani anaqasini ko'rgan bo'lsam kerak, video uroqlarini. Kodlarini ko'rganmanda, balki masalan biz clean kod yozishga harakat qilamizda, metodlarimizni line-larning soni 20 tadan oshib ketmasligi kerak. Abstraction layer'lar bitta, ikkitadan oshmasligi kerak, ya'ni if-iflar bo'lib ketmasligi kerak hech qachon. Keyin hali variable'larning nomlari nimani saqlashsa, o'shanaqaga mos kelish kerak. Metodlarning nomlari, funksiyalarning nomlari hammasi clean bo'lish kerak, o'zini document qilish kerak degan anaqalar bor-da. Şu şu an bir kodlarını ko'rganimda juda ham ko'p anaqalar ko'rganman. Bo'lmasam juda ham kuchli odam, kuchli data science. Lekin o'sha coding prinsiplarini bilgan yaxshi, chunki ertadan keyin sizni kodingizni kimdir support qiladi. Data science bo'lsangiz, bab kod yozasiz-ku. Kodingni yaxshi bilsangiz, clean kod yozsangiz, o'zingizga ham dalshir rivojlantirishga yanaqa ham yaxshi. Ya ja unchalik devor olmayman. Chalik devor olmayman ki, lekin men ko'rganim shunaqa edi. Endi tiling yozadiganlar ham ko'p, chunki data science'lar ancha-muncha anaqas, masalan, bizga nisbatan aqlli bo'ladi. Chunki matematika anaqalarim bor-da, o'rtoqlarim juda ham kuchli matematiklar. Agar Jeremyga o'xshagan kuchli data scientistlar shunaqa kod yozadigan bo'lsa, demak, balki ularda shunaqa muhtojligi yo'qdir chiroyli kod yozishga. Men taxminim, men o'zim qiziqishi ham yo'q bo'lsa kerak, interesi ham yo'q bo'lsa kerak ularga. Men o'zim data scientist bilan shug'ullanmaganman, lekin taxminim manaqa. Data science'da bir marta kod yozib qo'yasiz-da, ishingizni topshirasiz-da, mana o'sha graflar, mana shunaqa ma'lumotlar oldim, mana shunaqa informatsiya deyiladi-da, bo'ldi. Biz ishimizda kod yozamiz, yillar davomida ana shu kodni poddashga qilib yuramiz-da. Ana shunga biz uchun chiroyli kod yozish, to'g'ri kod yozish muhim, balki taxminim bo'yicha data science'ga muhim emasdir. Shunchalik bizchalik muhim emasdir. Data science'ga ko'proq matematika muhim. Ha, matematika odamlar hali kuchli muammoga fokus qiladi-da, u haliga clean kod yozish uchun juda ahamiyatsiz, nechinchi daraja narsa bo'lsa kerak-da. Balki shunga aldim. Lekin data science bo'lsa, clean kod yozavering. Iltimos. Bitta dasturchining duosiga qolasiz. Kamida kimdir sizni orqangizdan quvib kelmaydi, qidirmaydi. Yana savolim bordi, Jahongir akaga. Jahongir aka, siz faqatgina dastur sifatida emas, as darajangizdan ham masalan, juda havas qiladi. Qudani. Ha, ya'ni masalan, alsan, eng yuqoridan bitta pas, ya'ni 8.5 daraja olgansiz. Ya u 9 olgan o'zi. Ha. Prosta u imtihon qilayotgan o'qituvchining darajasi ham 8.5 bo'lganda. Men uni ortib qo'ya olmayman degan. Ha. Yo, menda men o'zimga ham savol berishadi, ko'pincha dasturchilikni o'rganmoqchi bo'lganlarga, masalan, birinchi ingliz tilini o'rganish. Men biroz tavsiya beramanda, yo dasturchilik boshlatib turmang, ingliz tilini o'rganing. Shunga siz qana o'zingiz tavsiyasi bersangiz, masalan, 100% qo'shilaman shunga. Ingliz tilini qay darajada bilish kerak? 8.5 olish uchun qancha kodingni kitob o'qilgan darajada bo'lish kerak? Keyin Stack Overflow'dan javob savol so'rab javob oladigan darajada bo'lish kerak. Значит, minimum 6.5 bo'lish kerak deb o'ylayman. Bitta da bilinadi, ingliz tilini biladigan junior bilan ingliz tilini bilmaydigan junior darajasini. Shunda bitta savol bilan aniqlab olsangiz bo'ladi. Juda ham katta farq. Ingliz tilini bilmaydigan bolalar to'g'ri savol qo'yishga juda ham qiynaladi. Assalomu alaykum. Ismim Ahror. PDP'da 6 oy davomida Python bo'yicha o'qiganman, Python backendda. Oldin PHP'da yurganman, PHP dasturlarida. Ko'plab toshlab o'tiradi doim, aynan qaysi dasturda yursam ham. PHP'da yurgan paytimda xavfsizlik jihatidan yaxshi emas degan gaplar bo'lgan. Python'da o'qiyotgan paytimda hozirgi paytda sekinlik, aynan sekin ishlash haqida ko'plab toshlab o'tiradi. Shu narsa, ya'ni Python'da ko'pincha aslida data science ishlab chiqarilgan deyishadi. Uni veb-saytlarda yoki qanaqa applicationlarda ishlatish qanchalik to'g'ri? Shunga qanday tavsiya bera olasiz? Butun dunyo ishlatyapti-yu. U anoda studentlarni boshini qotirishyapti. Python sekin, PHP sekin deb. Sekin. Uni sekinligini sezguncha qancha o'sish kerak? Lekin muammo sekinligida emas-da. Pythonni C'ga nisbatan sekinligi bilinmay ketadi. Muammoni hal qilganingizda, o'sha kodini yozganingizda eng asosiy sekinlik networkda bo'ladi baribir. 90% applicationlarda biz yozadigan
O'zbekiston marketida yoki startuplar marketida 90% baribir web applicationlar, mobile applicationlar yozadi. Shu API requestlar, bazaga jo'natish kerak bo'lgan requestlar asosiy vaqt ana shu vaqtda o'tib ketadi. Python tezligi bilan C ni yoki boshqa tillarni tezligidagi farqi bilinmay ketadi. Farqi bayoqda 10 millisekund bo'lsa, networkga ketayotgan vaqtlar 1.5 millisekundgacha chiqib ketib qoladi. Asosiy optimizatsiya bu yoqda qilish kerak, u yoqda emas demoqchiman. Ha, boshqa. Chunki mana ko'rib turibsizlar, men Pythonda ishlayman. Rahmat, Pythonda ishlaydi, Googleda Pythonda yozishadi, hamma katta kompaniyalarda Pythonda ishlaydi. O'qish kerak, qo'rqmasdan. Xuddi shu gap hamma tilga tegishli, faqat Python. Yo'q, siz uni kamchiligini sezguningizgacha hali ancha bor-da. Siz sezganda sizning kompaniyangiz millionlab pul topayotgan bo'ladi. Xuddi shunaqa. Keyin o'sha o'zingiz analitik anaqa monitoring qo'ygan bo'lasiz, kompaniyada monitoringda ko'rasiz, ana shu qaysidir qismi Python sekinligi uchun bottleneck bo'lib qolgan, o'shanga o'sha qismini ajratib chiqib, Go da yozarsiz, C da yozarsiz, Rust da yozarsiz. Shuna qilib yetib kelganingizgacha 5-10 yil vaqt o'tgan bo'ladi, siz uje millionlab requestlarni handle qilayotgan bo'lasiz-da. U boshqa darajadagi muammo. U paytgacha yetib borish u boshqa muammo. Assalomu alaykum. Men ismim Jahongir. Hozirda TATU'da birinchi kurs talabasiman. Bizga hozir kalkulus o'tishyapti-da, birinchi kursda. Qanchalik dasturlash uchun kerak deya olasiz? Kalkulus keyin sizlarning karyeralaringizdagi kalkulus o'rni, ya'ni oliy matematikani. Bulardilar oliy matematikani o'qiganman dedilar-da, universitetda yaxshi o'qiganman. Shu hozir karyeringizni o'sishga yordam berdimi? Oliy matematika, matanaliz deyapsizda, kap kalkulus. O'shani karyerani o'sishiga yordam berdimi? Menimcha yordam bergan. Chunki matematika shunaqa narsaki, muammoni yechish turgatadi. Bizda ishimiz muammoni yechish o'zi. Masalalar, masalan, juda ko'p joylarda hisob-kitoblar, algoritmlar deymiz. O'shaning uchun menimcha katta yordam bergan. Ko'p yordam bergan. Biz masalan, hozirlar kalkulusda ichiga matematik mantiqlar ham kirib ketgan, diskret matematika kirib ketgan, lineal algebra ham o'shaning ichida mana lineal algebra gapirdim haliginda mana anaqa data science uchun dedim. Kerak bo'ladi. Masalan, oddiy haligi graflarni tushunishingiz uchun ham shu narsa kerak-da. Mana qanaqadir dashboardlar yoki atchotlar yaratyapsizda, graflar chizishingiz kerak, natijani ko'rsatishingiz kerak klientga. U ham matematikadan. Shuning uchun matematikani yaxshi o'qish kerak. Mana shu bizni kursdoshlarimiz orasida mana kerak emas deganlar ko'p bo'lganda, mana shunaqangi negativ ni o'qib, o'qituvchilarda har bitta darsda bu nima kerak, buni o'qituvchi o'sha paytda tushuntirib bera olmasligi mumkin. Qay darajada kerakligini. Lekin matematikani o'qigan odam o'sha yuqoriroq darajagacha bora oladi. Ya'ni qiyin masalalarni yecha oladigan darajaga bora oladi. Masalan, Google'lar ham o'sha nimasiga alohida e'tibor beradi. PhD darajadagi anaqalarni masalan olishga harakat qiladi. Meni anaqamda o'ylashimcha o'sha aqlli odamlar masalan dasturlashni bilmasa ham o'sha kuchli darajadagi matematiklarda, PhD o'rinlaridagi odamlarda xayr qilish kerak qiladi. Chunki aqlli odamlar haligi hozir nima bermasa ham, kelajakda juda ham katta anaqa qiyin muammolarni oson yechimlarini topadi-da. Shunaqangi. Menda zo'r misol bor o'shanga. Amazonda endi ish boshlayman. Lekin baribir menejer bilan gaplashganman-da. Nima proyekt, qanaqa ishlar qilinadi desam, u menga quyidagicha tushuntirib bergan. Olimlar bor degan. O'sha PhD qilgan, matematikani zo'r biladigan olimlar bor degan. Ularda o'sha applied scientist deydi. Ular qanaqadir o'sha o'zlarini domenidan sohasida qanaqadir ish qilyapti degan. Men uni tushunganim yo'q, chunki men matematikani u darajada o'qimaganman. Tushuntirib berdi. Shunaqa 5-6 ta olimlarimiz bor. Ular o'sha qiyin ishlarni qilib beryapti, deyapti. Endi sizlar sen borayotgan komanda ana shu ishlarni ishlardan foydalanadigan bitta veb servis qurib berishingiz kerak, deyapti. Biz ikkinchi darajali odammiz, deyapti ularga nisbatan.
Shunga men Ibrohim aka fikrlariga 100% qo'shilaman. Matematikani bilgan odamlar baribir bitta pog'ona tepada turibdi meni tajribamdan kelib chiqadigan bo'lsa. Assalomu alaykum. Ismim Abdulatif. Shu PDP Akademiyada Java backend yo'nalishida o'qiyman. Savol shunaqa ediki, junior dasturchiligi, mana endi dasturchilikka kirib, junior pozitsiyaga topshirmoqchi bo'lgan dasturchiligi katta 10-15 yildan beri ko'tarilib kelayotgan proyektlar qiladigan firmalarga kirishni maslahat berasizlarmi yoki kichkina-kichkina mayda proyektlar olishadi-yu, 3 oy, 6 oy, 1 yilga cho'ziladigan proyektlar. Shunaqa yo'nalishda ishlaydigan firmalarga kirishni maslahat berasizlar. Tajribalardan kelib chiqib. Qatta tezroq olsam deysizmi? Ha, qatta tezroq olsam. Menimcha undan ham oldingi muammo bor, junior bo'lib ishga kirib olish. Bu glavniy. Sizda tanlov bo'lsa baxtli inson ekansiz. Shunaqangi. Chunki hozirgi lokal bozorimizda eng katta muammolardan ham bittasi shuda. Biz juda ham ko'p juniorlar chiqaryapmiz, masalan, o'quv markazlari, universitetlardan juda ham ko'p chiqyapti, lekin juniorlarni olmayapti ishga ko'pchilik. Chunki puli bor odam, proyekt qildiray turgan odam sifatli, normal proyekt tezroq qildirgisi keladi-da, u kamida middle hire qilaman deydi. Haligi vatanparvarlik anaqasi kuchli bo'lgan, bolalar tarbiyalayman deganlar, unaqalar kamda, qiyin. U anaqada emas. Siz ishlayotgan komandangizga bog'liq, o'sishlari anaqangiz, keyin o'zingizning motivatsiyangizga bog'liq, qayda o'sishingiz. U proyektga bog'lash endi kattaroq proyektlarga kirgan yaxshi, chunki kattaroq proyektlar uzoqroq davom etadi. Sizda masalan 6 oydan keyin haydalib ketish imkoniyatingiz kamroq bo'ladi. Bu tomondan katta masalan kichkina proyektlar tezda yopilib, anov razvodga keta olmay qolishi mumkin. Shuning uchun bu tomondan olib qarasangiz kattasi yaxshi. Lekin rivojlanish o'sish uchun u nimaga bog'lanmas u proyektga. Ertaga siz bilan birga ishlaydigan, sizdan darajasi yuqori bo'lgan odamlarga bog'liq. O'sha odamlar bilan ishlasangiz, kichkina proyektmi, katta proyektmi, juda ham yaxshi bo'lasiz. Shu savol sal boshqacharoq. Outsource kompaniya ishlagan yaxshimi, produktovi kompaniya ishlagan yaxshimi? Men siz, menimcha outsource ishlamagansiz. Outsource ishlamagan. Faqat produktovilarda ishlagansiz, lekin outsource ga ishlagan tanishlaringiz bilan solishtirganda shunga nima qildi? O'tta haydalib ketish nima ehtimoli yo'q, lekin haqiqatda proyektdan proyektga ko'p sakraydi. Outsource da tajriba yaxshi olinsa kerak deyman. Lekin qiziq bo'lish darajasini olib qarasa menimcha produkt o'zi yaxshi bo'ladi, qiziqroq bo'ladi, nimadir produkt oxiriga yetkazasiz-da. Outsource sizni vaqtinchalikka kimgadir sotadi. U proyektni sevishga ulgurmaysiz. Ha, haligi natijasini ko'rasizmi yo'qmi o'zingiz bilmaysiz. Bundan Jahon nima deysiz? Mana T-shaped specialist deyiladi. T harf shaklidagi odam bo'lish uchun unda ham bunda ham ishlab ko'rish kerak deb o'ylayman. Chunki outsource sizga anaqa beradi, har xillik beradi. Bunaqasiga kuchayasiz-da, produktovi komandada chuquriga chuqurroq kirib, T shaklini hosil qilinadi. O'sha o'ziga yarasha plus minuslari bor. To'g'ri. Yo'lning boshida qaysi biri yaxshiroq? Yo'lning boshidami? Qaysi biriga sizda komandangizni ko'rasiz, qaysi birida yaxshiroq senior odam bo'lsa, o'shanga borgan yaxshiroq. Kompaniyaga emas, odamlarga qarash kerak deb o'ylayman boshida. Sizga yo'l ko'rsatib, o'rgatib turadigan odam bormi, yo'qmi? Agar ikkalasi ham bor bo'lsa, men baribir produktovi kompaniyaga ko'proq yuragim tushadi. Men ish qilsam, yaxshi ko'rib ish qilgim keladi-da. Oxirigacha olib boray, biz qurgan produkt odamlarga tanilsin, odam ishlatsin degim keladi-da. Shunga men ko'proq produktovi kompaniyani yaxshi ko'raman. Chunki hamma berilib ishlaydi. Outsource men ishlab ko'rmaganman, lekin taxmin qilaman, produktovi komandaga nisbatan sal nima deymiz? Yurak bermasdanroq ishlasa kerak deb o'ylayman. Yo'q, o'z ishlamas gap, o'z ishlamas, mehrda. Mehr kamroq beradi. Qo'yadigan joyda qanaqa bo'lsa-da. Siz outsource ga borgansiz yaxshi. Bo'ldi, rahmat. No, baribir hammani borar yo'li produktovi kompaniya. Fang hammasi produkt. Shu
savol qolmadi, juda yaxshi. Hammaga rahmat bo'ldi, vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Jahongir aka, Ibrohim aka, sizlarga ham kattakon rahmat. Juda ham qimmatli vaqtingizni bizga ajratganingiz uchun. Agar so'nggi so'z bo'lsa, Ibrohim aka, Jahongir aka, marhamat. Bolalarga. Bolalarga omad. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Taklif uchun rahmat.